Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Studiyamizga taklif qilingan hurmatli ekspertlar, xush kelibsiz. Munosabat ko'rsatuvining bugungi soni jamoatchilikning taklif, talab va tavsiyalaridan kelib chiqqan holda qishga tayyorgarlik, ya'ni aniqroq qilib aytsak, aholini elektr energiyasi bilan, gaz bilan, issiqlik suvi bilan, ya'ni haligi ko'p qavatli uylarni ta'minlash kabi eng dolzarb mavzuga bağışlanadı. Çünkü biz birinci martta bu yıl pandemiya şaraitinde kışını kutu olayapız. Hazırdı o yüzden adamlarda savallı payda bola boşlu yaptı. Nege çırağımız uçu yaptı. Nege gaz, hatta ki suyultırılgen gaz bilenem üzlüksüz tamirlash borasida muammolar kelib çıkı yaptı degen. Şu bugün halkımızda oldu da barcha bu tasarrufi idoralarni, tashkilotlarni vakilleri, ularning savollariga cevap beradi degan umiddamiz. Lekin ben bugün ko'rsatuvimda har galgidek shu kunning eng muhim bir voqeasidan boshlamoqchiman. Kuni kecha O'zbekiston Respublikasi prezidentini davlat ishtirokidagi korxonalarni isloh qilishni jadallashtirish hamda davlat aktivlarini xususiylashtirishga oid chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni e'lon qilindi. Bu man bizim nazarımızda ekspertlerin fikriçe mamlakatımızda amalga oshirilayotgan islohotlarimiz mutlaka yangi bosqichga olib chiqadi. Çünkü biz studiyamızda keyingi 2 yil ichida mana shu to'g'ridan to'g'ri jonli efirdan foydalanib juda ko'p mana shu ba'zi bir tashkilotlarga preferensiya berishlarini ekspertlarimiz bilan shu qoniqmayotganligini, ba'zilarga imtiyoz berilib, bular amalda sof sog'lom raqobatni vujudga keltirishga to'sqinlik qilayotganligi haqida ko'p fikrlar aytilgan edi. Qarang mana endi qaysi tashkilotlar transformatsiya qilinadi. Navoiy kon metallurgiya kombinat, O'zbek neft gaz, Ustransgaz, hudud ta'minot, O'zbekiston milliy elektr tarmoqlari, O'zbek gidroenergiya, O'z kimyo sanoat, O'zbekiston pochtasi, O'z tosh shahar xizmat, O'zbekiston temir yo'llari, O'z avtosanoat kabi bir necha o'nlab korxonalarga, demak ularga berilgan preferensiyalar va imtiyozlar qayta ro'yxatdan o'tkaziladi. Farmon aka, marhamat, bu siz bilan gaplashdik. Yodingizdami, har galgi ko'rsatuvimizda fidoi o'sha ekspertlarimiz shu masalalarni ko'tarardi. Bu monopoliya haqida gaplashdik. İmtiyozlarni bekor qilish haqida mana kecha Ravshan Abdullayev degan iqtisodchi quyib gapirdi. Barno Sanaqulova, Rasul Kusherbayev, professor Erkin Yusupov, professor Nodir aka Jumayev. Mana qarang, ularni hamma takliflari bugun mana shu farmonda o'zini to'la to'kis ifodasini topgan. Marhamat, ikki og'iz sharh, keyin asosiy mavzuga o'tamiz. Rahmat. Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Yutak Xudus aka zo'r mavzuni aytdingiz. O'zi bu farmon bilan hamma tanishib chiqdi. Bugun aynan davlatimiz rahbari selektor suhbati ham o'tkazyapti, mashvarat qilyapti bu masala bo'yicha. Endi shuni bir narsani tushunish kerakki, bu nima deydi? Harakatlar strategiyasini ijrosi bosqichma-bosqich degan narsa bizda haligi qabul qilinganda, mana shu bugun mavrudi ekan, mana shu paytga kelib jamiyatni va atrofni, iqtisodiyotni to'g'rilab, endi davlat demak davlatni ulushlarini hamma korxonalardan chiqarish ustida ketyapti. Bu nima maqsadda qilinyapti? Birinchidan o'sha davlat boshqaruvini osonlashtirish, ikkinchidan raqobatni kuchaytirish, uchinchidan manfaat uchun kurashni kuchaytirish maqsadida qilinyapti bu narsalar. Bu bilaman, juda ko'p tashkilotlar rahbarlari shunday bir haligi kayfiyatda yurgan edi Quddus aka. Bu kerak bo'lsa qorin osti hujjatlarini ham o'ziga moslab olib, katta-katta korporatsiyalar, katta-katta vazirliklar mana shunday qilib yillar davomida bunga qarshi kurashimiz qiyin bo'layotgan edi-da. Qancha jurnalistlarni, deputatlarni, hatto Oliy Majlisni qarorlari ham masalan yetarli bajarilmayotgan edi-da. Mana qarang, davlatimiz rahbari buni hisobga oldi. Mavridi ekan, hozir keldi bu narsa. Bu narsa keldi, endi bajarish imkoniyati bor bizda bu narsani. Butun dunyo bizdan shuni kutyapti. Dunyo hamjamiyat bugun O'zbekistondagi erkinliklarni oxirigacha olib borish uchun bizdan ishlab chiqarishimizga, demak ular investitsiya kiritish uchun, boshqa narsalar uchun kutyapti. Shuning uchun bu bugun yig'ilishda ham shunday nima qilyapti. Masalan, Samarqand shahrini o'zida juda katta-katta korxonalar, hatto arab vino zavodlari bor, ular ham sotuvga qo'yiladi.
juda katta katta bu hammasini aytaversam da vinzavodlar deymiz, yana qanaqa fabrikalar, davlatni ulushi bo'lgan hammasi sotib qo'yiladi Qudus aka. Bu nima degani? Birinchidan o'sha sotib olgan odam foyda olayin deydi. Hozir biz davlatni ulushini ham yeb bitiraylik deb hammamiz hali nafsimizni qo'yib yuboramiz-da tayyor narsaga. Odam o'zini puli o'zi yo'qotmaydi-ku, ko'kka savurmaydi-ku. Prezidentimiz mana shunday aytib ko'rdi hozir sharoitni. Men o'ylayman endi tegishli tashkilot rahbarlari, jamoatchiligimiz bir nimani tushunishi kerak. Mana shu biz oldi sotisida ham nomardlik qilmasdan ochiq-ochqora albatta farmonda belgilangan elektron usulda shu tegishli odamlarga berishimiz kerakki, toki o'sha olingan narsa nafaqat davlatni ulushini chiqarish uchun qilingan bo'lsin, balki xalqimizni farovon turmushiga daromadiga ham xizmat qiladigan bo'lsin deb o'ylayman. Va hammani mana shu blogerlarni ham jurnalistlarni ham bu jarayonda qizg'in kuzatib borib, qizg'in bahslar uyushtirib turishini juda ham istagan bo'lar edim. Rahmat. Endi biz albatta shu jamoatchilik nazorati subyekti sifatida buni juda qattiq nazoratga olamiz. Endi qarang, shu qadar bu narsa yillar mobaynida endi bunday o'ylab ko'rsak, kimdir preferensiya olgan ekan sotib olishda, o'ziga imtiyoz, kimdir imtiyozlar olgan ekan. Shuning uchun men bu sog'lom raqobatga bu to'sqinlik qilib kelgan. Endi bu yerda aytilyaptiki, muhimligi 2020 yil 1 dekabrga qadar raqobat muhitiga ta'sir qiladigan imtiyoz va preferensiyalarni xatlovdan o'tkazib ularni bekor qilish bo'yicha qaror loyihasini O'zbekiston prezidenti administratsiyasiga kiritilishi farmonda belgilab qo'yilgan juda qisqa vaqtda tom ma'nodagi mamlakatimizda sog'lom raqobat muhiti yanada kuchayadi. Marhamat, deputat sifatida nima deysiz? Ko'p siz ham ishtirok etgansiz. Bu farmon juda dolzarb farmon bo'ldi. O'z vaqtida chiqqan farmon bo'ldi. Haqiqatan farmon aka aytgandek, bu raqobat muhitini yaratadi. Hakim musojib xususiy bo'lgandan keyin o'zini pulini yo'qotmaydi-ku, o'zi uchun o'zi kurashadi. Bozor tamoyillariga to'g'ri keladi bu farmon. Bu juda o'zini vaqtida bo'ldi, endi transformatsiya qilish. Misol uchun yirik tashkilotlar, Navoiy kommetallurgiya, Transgaz, Hududgaz, Neftigaz, O'zbekiston havo yo'llari, bular hammasi davlat ulushidan chiqib, bu xususiy sektorga o'tadigan bo'lsa, raqobat muhitini yaratadi. Oddiy misol, ko'pchilik bilet qimmat O'zbekiston havo yo'llarida nolirdi. To'g'ri. Ertaga shu xususiyga o'tadigan bo'lsa, bu kurash bo'ladi. Bu bo'linadi. Havo yo'llarga bo'lingandan keyin raqobat muhit bo'ladi. Raqobat bo'lgandan keyin o'z-o'zidan naqd tushishi ham, servis xizmat ko'rsatishi ham boshqacha bo'ladi. Endi mana ijtimoiy tarmoqlarda juda keng muhokama qilinyapti. Agar fikrlar bo'lsa, marhamat, uzafta sanoat bo'yicha, sifati bo'yicha endi odamlarni o'zlarini fikrlarini beryapti. Mana bular ham imtiyozlarni qayta ko'rib chiqish, o'sha mutasaddi tashkilotlar, masalan, monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi, korrupsiyaga qarshi kurash agentligilari tomonidan shu ularga tavsiya kiritilish vazifasi yuklatilgan. Mana siz ishlayotgan soha ham demak shunday bir nima deydi, xususiylashtirib tom ma'nodagi bozor munosabatlariga o'tsa, elektr energiyasi tushadimi yo ko'tariladimi? Endi albatta raqobat bo'lsa yoki qaysidir bir hudud alohida bir o'sha xususiy davlat sherikchiligi tamoyili asosida bir bo'lib beriladigan bo'lsa, albatta o'sha hududga kirib kelayotgan elektr energiyani hisob kitobi, o'sha ya'ni biz oddiy til bilan aytadigan bo'lsak, tosh tarozisi agar bo'ladigan bo'lsa, hozir mana bizani tizimda ham yangi zamonaviy elektron hisoblagichlar o'rnatilyapti, ISQ tizimi deymiz. Mana bu birinchi bosqich hisoblanadi. Ya'ni o'sha hududga kirib kelayotgan elektr energiyani son sanog'i bo'ladi. Qancha kirib kelyapti, qanchasi isrof bo'lyapti, texnik isroflar deymiz. Qanchasi o'sha iste'molchiga yetib boryapti. Ya'ni onlayn rejimida biz o'sha har bitta xonadon kesimida biz elektr energiyani iste'molini ko'rib turish imkoniyatiga ega bo'lib turibmiz hozir. Mana shu tizimni joriy qilgan holda. Talon-taroj qilishlar, mana ko'ryapsiz-ku, gazga ulanib olgan mana internetda har kuni nechim 100 millionlab gazni yoqib yotdi-da, bu endi davlatniki deb davlatni ulushi bo'lgandan keyin talon-taroj ko'payar ekanda, bu narsalarga chek qo'yiladimi? Albatta. Oldin endi haligi noreal qarzdorlik deb odamlarga sochib yuborish, hatto vafot etib ketganlarni ham bo'yniga yozib qo'yish holatlarini
biz uçrattık. Merhamet. Albatta şu tizimni biz joriy qilishdan ham asosiy maqsad şu elektr energiya iste'molini tunu kun onlayn rejimida nazorat qilib, ya'ni qayerda elektr energiya ko'proq iste'mol qilinyapti, qayerda kamroq iste'mol qilinyapti. Har bitta xonadon, har bitta yirik va bizning mana bu aholi iste'molchilarimiz kesimida bir biz buni ko'ra olamiz va onlayn rejimda biz buni tahlil qilib boramiz va qaysi joyga biz ko'proq elektr energiya, qaysi joyga o'sha kamroq elektr energiya yetkazib berish bo'yicha bizda yaqqol demak ko'rinib qoladi. Ya'ni marhamat. Ko'rinib qoladi. O'shanda mana to'g'ri aytib o'tdingiz, Qudus aka, mana elektr energiyasidan samarasiz foydalanish. Biz albatta shu har birimiz elektr energiyasi iste'molchisimizda, o'zimizning xonadonda, misol uchun, o'shaning uchun biz shu elektr energiyadan foydalanish madaniyati deymiz. O'sha oqilona, noqilona foydalanishdan iloji boricha kamaytirishimiz kerak. Chunki mana o'zingiz ham efirdan oldin gaplashib o'tdik, shu elektr energiya kerak bo'lmagan joyga o'zi o'chib qoladigan sistemalar, ya'ni o'sha misol uchun odam o'tib ketadigan bo'lsa, o'sha sensor yordamida yonish, o'chishi. Butun rivojlangan mamlakatlarda shunaqada. Bizdagi mana talon-tarojlanmasi, o'sha isrofgarchilik, noqilona foydalanish, mana Farmon aka bilan ham boya gaplashdik shu haqda, necha foizni tashkil qiladi shu paytgacha? Endi hisob kitob bo'lganmi? Yangi tizimda shu bartaraf bo'lsa, ayni muddao bo'lardi. Albatta, bizani tizimda texnik isroflar deymiz. Bu mana hammaga ma'lumki, bizni uskunalar, demak 30 yil 40 yildan oldin ishlagan uskunalar mavjudda tizimda. Ulardagi o'sha texnik isroflar deymiz. Ularni o'sha o'zini ishlash muddatini o'taganligi, endi modernizatsiya ishlarini qilyapmiz. Lekin ikkinchi tarafi bor, texnik isroflar deymiz. O'sha elektr energiyasidan, demak, o'z boshimchalik ulanib, elektr hisoblagichidan atrof pomimo shochki deymiz, elektr hisoblagichdan, demak, oddiy so'z bilan aytganda o'g'rilik. Bu bunday holatlar bor, mavjud. Mana mashularni oldini olish bizni hozirgi mana joriy etayotgan demak ISQE tizimimiz juda katta bizga foyda beryapti. ISQE tizimi o'rnatilgan hududlarda ham texnik isroflar, ham tijoriy isroflar deymiz, kommerческий isroflarni kamayishiga olib kelinyapti. Ya'ni hududga kirib kelgan elektr energiya to'liq nazorat qilish imkoniyati mavjud. Endi mana shu farmonda belgilangan vazifalar, albatta endi jamoatchilik buni kutib yurgan edi, bu farmonda uzafta sanoat, temir yo'llar, O'zbekiston havo yo'llari juda ko'p bahslar bo'ldi-da. Imtiyoz bor joyda baribir raqobat bo'lmas ekan, buni tan olish kerak ekan. Shu tizim joriy qilinsa, har bir O'zbekistondagi xonadonga elektr energiyasini uzluksiz ta'minlash imkoniyati bo'ladimi? Hamma narsa saromjon sarishta bo'lsa, o'g'irlik bo'lmasa, qo'shib yozish bo'lmasa, shunaqa tizim yaratilsa. Endi albatta buni o'zi yetarli emas. Biz mana hozir oldimizda qish mavsumi kirib kelyapti. O'zimiz tarafdan hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati mana 14 ta hudud bo'ladigan bo'lsa, 13 ta viloyat va Toshkent shahrini oladigan bo'lsak, mana qish mavsumiga tayyorgarlik bo'yicha to'g'ri aytib o'tdingiz, pandemiya sharoitida. Bu safar demak hukumatimiz tomonidan har bitta viloyat bo'yicha va Toshkent shahrining har bitta tumani bo'yicha alohida qarorlar, hukumat qarorlari chiqarildi. Oldin bunday bo'lmagan. Ya'ni oldin butun respublika bo'yicha bitta qaror chiqadigan bo'lsa, shu qarorni ijrosi ta'minlanardi. Hozir har bitta hududni o'sha joydagi imkoniyatidan, o'sha elektr energiya deymizmi, gaz yetkazib berish sharoitidan kelib chiqqan holda qish mavsumiga tayyorgarlik bo'yicha 28 ta qaror chiqdi. Bu albatta o'sha joylardagi, demak, individual sharoitdan kelib chiqqan holda, joylardagi muammolardan kelib chiqqan holda ushbu demak qarorlar kelib chiqdi. Biz ham sohada shu qarorlar asosida o'zimizni tarmoqlarimizni ta'mirlash, ularni texnik talab darajasiga keltirish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshiryapmiz. Ruxsat bersangiz aytib o'taman. Marhamat. Oldin bitta savol, sizning tayyorgan reglament bor, mana gaz sohasida ham internetda ko'ryapsiz, qanaqa qilib ulanib olib, noqonuniy ulanib, demak davlatniki bo'lsa bu bepul deb qanaqa shunaqa bo'lishi mumkin-da? Demak talon-taroj bo'ladi-da bu ham. Qayerdadir gaz yo'q, tabiiy gaz, qayerdadir uni katta fabrikami, ishlab chiqaruvchilar noqonuniy ulanib, bemalol ishlab chiqarib yotdi. O'sha g'ish zavodlarmi? Mana endi internetda o'qiganlarimiz bunga javoban bo'ldi. Nima deb o'ylaysiz? Bunga qachon chek qo'yib gaz iste'molchilarga to'la to'kis yetkazish ta'minlanadi? Endi bu yillar davomida bo'lib kelgan
muammo bu. Buni bize yo'qotish uchun juda ko'p marta kurashilgan, bularni aniqlangan, ichki ishlarga, prokuraturaga berilgan, choralar ko'rilgan. Lekin buni hozirgi kunda yechimi hozir ASKO elektroenergiyada bo'lsa, bizda ASKO tizimi hozir joriy qilindi. Prezidentimizning 48-40 sonli qarorlari bilan 2021 yil avgust oyigacha 100% bize har bir tabiiy gaz iste'molchisining xonadoniga ASKO tizimida ishlaydigan aqlli ishlovchilarni qo'yishni boshlaganmiz. Hozir 500 mingdan oshib ketdi. Hozir o'rnatish jadal sur'atlar bilan davom etyapti. Undan tashqari har bir hududga kirib keladigan joyga yana elektronli hisoblagichlar o'rnatilyapti. Biz bu hisoblagichlarning farqi bilan Farmon aka savollaringiz bo'lsa bemalol qo'shib turavering. Marhamat. Hisoblagichlarning farqi bilan qayerda qancha tafovut kelganini shunda yaqqol ko'ramiz. Qayerda o'g'irlik bor, qayerda uzilish holati, avariya holati yoki bo'lmasam yer osti gaz quvurida sizib chiqib isrof bo'lib turgan holati bo'lsa, uni o'sha tizim orqali aniqlab olish imkoniyatimiz yaratiladi. Hozirgi kungacha bu narsa bo'lmagan. Shuning uchun hisob-kitob bo'lmagani aniq bir talon-tarojlarni hisob-kitob har bir hududga alohida bo'lmagan. Unda mana bizda bitta GRS bo'lsa, GRSdan bir 30 ming 40 ming aholiga iste'molchiga bir 10 ming ulgurji iste'molchiga berilgan. O'sha GRSda hisoblagich bo'lgan, iste'molchida bo'lgan. Oraliklarda hisoblagichlar bo'lmagan. Mana endi hozir har yirik hududga elektron hisoblagichlar o'rnatilyapti. Undan tashqari xonadonlarga o'rnatilyapti. Uni ham onlayn tartibda bizga nazorat qilish imkoniyatimiz yaratildi. Qudus aka. Aha, marhamat. Qudus aka. Men savolim bor edi-da. Marhamat. Mana men misol tariqasida elektr ta'minoti vakiliga savol bermoqchi edim-da. Mana Samarqand shahri siz aytgan hisoblagichga to'liq o'tilgan, to'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri. Elektrda. Da. Farmon aka yechib turibmiz. To'liq o'tilgan-a? Unda nima uchun sentyabr, oktyabr oylarida to'lov debitor qarzdorlik ochdi, nimani hisobiga bu? Debitor qarzdorlik ochdi. Mana sizlardan menimcha hisob kitob bo'lish kerak, ochgan-ku. Sal studiyaga Farmon akani ovozini balandroq qilib beringlar, iltimos eshitilmayapti. Marhamat, savol tushunarlimi? Marhamat. Endi bizda debitor qarzdorlik ma'lum bir hududlarda ochgan, to'g'ri aytib o'tdilar. Lekin hozirgi mana bu tizim, demak, yangi tizim o'rnatilgan, mana aqlli shotchiklar aytildi, demak, smart shotchiklar o'rnatilgan joylarda hamma joyda debitor qarzdorlik kamaygan, o'rnatilgan hududlarda. Lekin hali bizda oldimizda ushbu dasturni yakunlash bo'yicha muddat bor. Biz yakunlaymiz, o'z oldimizga qo'ygan maqsad o'sha joylarda hali ishlashimiz kerak. Chunki biz hozir Samarqand shahrida 100% bo'lgan. Men demoqchiman, o'sha 100% bo'lgan joyda ham debitor qarzdorlik nimadan kelib chiqadi? Bu masalan, men ham tushunmayapman. Viloyat kengashida deputatlar bilan muhokama qilib, bizlar ham tushunmadik-da. Buni ma'nosiga nima uchun deganda. Endi bir shug'ullansanglar yaxshi bo'lardi. Ikkinchi taklifim. Mana qarang, xalq qabulxonasi viloyatlarga borib tumanlarga borib katta qabul o'tkazib, vakillar bilan birgalikda nimanidir muhokama qilyapti. Bizda ham viloyat hokimi hamma viloyatlarda shunday. Bu butun haligi mutaxassislar bilan borib, u yoki bu sohada tartib o'rnatyapti. Mana men bu yaqinda Samarqand viloyatiga kelib, haligi kompleks o'rganib, muammolarni joyida hal qilganini ko'rmayapman-da. Na gazda, na haligi elektr energiyada-da. Mana shuning uchun taklifim chiqdi. Pastda odamlarning kayfiyatini ko'proq o'rganish kerak. Xabaringiz bor, siz eshitgansiz bu narsani. Biz yaqinda sessiyada ham ko'rdik. Bilamasizlar, xafa bo'lgansizlar, lekin biz xalqning kayfiyatini aytyapmiz-da, og'aylar. Uni hozir ikkovimiz bemor bas qilgan bilan ham yoki bir-birini uzoqlagan bilan ham haligi xalqni oldida yuzimiz yorug' bo'lib qolmaydi. Chunki 3 oylik og'ir sinov kelyapti bizga-da. To'g'ri. Shuning uchun iltimos qilardim men. Kelinglarda ko'ringlar, mana qarang. Hamma viloyatda Qudus aka. Xolagan viloyatingizni oling, istagan joyingizda ustun deymiz, stolva deymiz. Gazga ham, elektrga ham kerakda endi. To'liyotni qilaman desa, ilgari hamma narsa qilingan. Nima uchun buni yo'q qildilar bilmayman. Bitta Toshkentdan yoki Qarshidan olib keladi hamma. Mayli, puli de ham emas gap uni lekin. Uni qachon olib kelamiz, qachon buyuramiz? Mana Samarqand viloyatida yoritgich lampalar qo'yadigan ustunlarni o'zimiz qilib ochdik. Kelib ko'ringlar Samarqandni. Olis qishloqlarning ham ko'chasi yorigan turibdi. Demak, qo'ldan kelayotganda nega ruxsat bermaysizlar bu narsaga? Uchinchisi,
Hazır şu savolunuzga javob olaylik. Ilgari remont qilar edik bizlar hammasini. Samarqandni o'zida remont qilar edik, joylarda remont qilar edik, ta'mirlar edik bu narsalarni. Navoiyda ham iloji bor, Buxoroda ham iloji bor, Jizzaxda ham mana shuni juda katta ta'mir nimalarni ochish kerak. Mayli o'zlariniki bo'lsin, kelib ochish kerak. Odamlar nima uchun Qudus aka? Bugun svetim bu ishda desa, 5 kundan keyin yoqib beraman desak, bilasizmi, kulgi bo'ladi ko'p axir. Biz hozir endi gazga savolim bor. Mana qarang, Urgutda bilasiz, vazirligingizga har kuni minglab xat boryapti. Urgut tumanida suyultirilgan gazni ta'minlab berish nihoyatda og'ir ahvolda turibdi hozir. Buni qanday bir yo'llarni ko'ryapsizlarmi? Yoki Pastorg'om tumanida, Payariq tumanida. Mana bugun Samarqand tumanidan xat keldi 93 kun deganda gaz balon kelibdi. Bilasizlarmi, to'g'ri ehtimol men ko'zim tushganidir, buni taqib tuyatmayapman. Mana shuni bir chorasi ko'rilyaptimi qisqartirish masalan? Qanday ko'riladi u? Nima gaz yetmayaptimi? Yetkazib berish tizimi nimami buni yo boshqami? Mana shularni xalq bugun bilsin-da hozir. Sizlardan bir nimadir aliga olsin, nima axborot olsin deb o'ylayman-da. Rahmat. Nima dedilar? Nimani Samarqandda tayyorlash mumkin-u, lekin buni Toshkentdan olib kelish kerak deb ustunlarni. Samarqandda tayyorlasa ham bo'ladi-ku. Xarajat kamayadi, ish joyi yaratiladi. Yo bu ham boyakali imtiyoz olganmi? Yo'q, monopoliya qilinganmi deb men so'rashmandan. Demek bu bo'yicha ham bizning aksiyadorlik jamiyati tomonidan hozir mana biz o'tgan yili hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati tashkil topgan bo'lsa, bizning har bitta viloyatimizda shu temir beton ustunlarini o'zimizning tashkilotlar tomonidan ishlab chiqarish yo'lga qo'yilmoqda, bosqichma-bosqich. Mana vodiyda Farg'ona viloyatida, Navoiy viloyatida, Toshkent viloyatida, anaqada Qoraqalpog'iston Respublikasida bu bo'yicha bunday ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Samarqandda ham rejalar bor. Hozir mana Farmon aka aytib o'tdilar, bizning boshqaruv raisimizning o'rinbosarlari doimiy ravishda o'sha Samarqand viloyatiga biriktirilganlar. Ular o'sha hududda bevosita joylarda aholining ichiga kirib, joylarda mana sayyor qabullar tashkil etilyapti dedilar. Aholining masalalarini, demak, o'rganib doimiy ravishda nazoratda ushlab turishibdi. Katta ishlar qilingan demoqchiman-da Samarqand viloyatida. Raqamlarga keladigan bo'lsak, yo'q, nahot masalan ustun chiqarishdi bu Toshkentdan mashinaga ortib borguncha bu bir uch barobar bo'lmasa ham ancha oshib ketadi. O'sha yerda u 1000 yildan beri qilingan-ku. To'ppa-to'g'ri. Bunga qanaqa texnologiya kerak? Armatura qo'yib, xudoga shukr, quruvchilarimiz Toshkentdagidan kam bo'lmasa kerak. Yo'q, yo'q. Bosqichma-bosqich hozir bizning hududlarda bu bo'yicha ishlar tashkillashtirganmiz. O'sha temir beton ustunlarni ishlab chiqarish bo'yicha Samarqand viloyatida ham yo'lga qo'yibmiz. Nasib qilsa shu yilning oxirigacha shu zavodni ishga tushirib, Farmon akani o'zlarini olib boramiz, shu zavodga ko'rsatamiz. Mana rahmat, chunki ko'rdingizmi, mana shunaqa mantiqsizliklar bo'lganda kimdir egallab olgan, mana shunday tasavvur paydo bo'lyapti. Shuni siz mantiqsiz deb hisoblaysizmi shu amaldagi shu Toshkentni? To'ppa-to'g'ri. Mana noto'g'ri bo'lsa to'g'irlab qo'ying. Endi gaz bo'yicha mana e'tiroz bildirildi, bir borib o'rganilmayapti. Suyultirilgan gaz ham kechikib kelyapti. Bu yil endi haqiqatda bizga og'ir sinov oldi turib. Haqiqatda viloyatlarga, tumanlarga chiqib sayyor qabulda ishtirok etyapmiz bizlar ham. Haqiqatda o'sha yerda birinchi ko'pchilik tomonidan ko'tarilayotgan masala suyultirilgan gazli hududlar tabiiy gaz bergan, bizani tabiiy gazga o'tkazgan deb talab qilyapti-da. Endi biz ularga tushuntiryapmiz o'sha tabiiy gazni yetkaza olmaganimizdan, hajmi yetmaganligidan, resurs imkoniyatlarimiz bo'lmaganligidan o'sha suyultirilgan gazga moslashtirilgan hududlar u 5 yil bo'lgan. O'sha hozirgi bizaga ajratilgan tabiiy gazni hajmidan kelib chiqib turib, o'sha tabiiy gaz iste'molchilarini tabiiy gaz bilan uzluksiz yetkazib berish bo'yicha choralarni ko'rib, o'sha GRP'larni ta'mirlab, tarmoqlarni ta'mirlab, qishga tayyorgarlik ishlarini qilamiz. Lekin suyultirilgan gazli hudud 3 million 300 dan ortiq suyultirilgan gazda iste'molchilarimiz bor, ularga ham ajratilgan fondi bor. O'sha fondi darajasida yetkazib berilyapti, lekin haqiqatda o'sha ayrim holatda chiqadigan e'tirozlar joyida bartaraf etilyapti. Joyida, shu joyida bartaraf etilyapti. Endi muammoli. Xo'p, endi mana suyultirilgan gaz bo'yicha iltimos sizdan bir aniq ma'lumotlar bo'lsa. Marhamat. Assalomu alaykum. Suyultirilgan gaz bo'yicha respublikada jami 3 million 600 mingdan oshiq iste'molchilarimiz bor.
Ularning hammasini deylik 4 million 400 milliondan oshiq gaz balon bilan ta'minlangan. Hudud gaz ta'minoti tashkil topgandan beri mana ilgari ko'p nimani olib, hali bunki sifatda o'xshab tarqatilgan bo'lsa, hozirgi paytda yangi avtotransportlar 100dan oshiq avtotransport vositalari xarid qilindi. Gaz balonlarini aylanma tariqasida yetkazish yo'lga qo'yilyapti. Mana hozir deyarli ko'p joyini hammasi bo'ldi. O'sha sinov servis markazlarimiz ham bor. O'sha servis markazlarini qisqartirib, shuni aylanma tarzda mashinada yetkazish yo'lga qo'yilyapti. Asosiy yetkazib berayotganimiz chunki har xil vaziyat shu servis sinov texlar deymiz, bunkerlar deymiz, shularda kelib chiqyapti. Mana shuni oldini olish maqsadida mana shu jarayonlarni qilyapmiz. Keyin ko'p yetkazayotgan joylarimizda ham pandemiya paytida aholi iste'molchilarimiz ham oborilgan paytda har xil vaziyatlar bo'lyapti. O'sha pandemiya qoidalariga ham rioya qilinmaganda ba'zilar ko'payib, shu balonlarni joyiga yetkazib beramiz degani ham aholi chiqqanda ko'payib, navbat paydo bo'lib qoladi. Keyingi masalalarimiz mana hozir sababi navbat endi mana bejizga paydo bo'lmaydi-ku. Sababini ham aytib keting. Marhamat. Navbatda o'sha boy aytayotganimizdek mana resurs ajratilgan hajmda yetkazib berilyapti. Lekin ko'p joyda o'sha belgilangan grafik asosiy 45 kun 50 kunga yetgani uchun ko'p joyda mana shu yig'ilib bitta mahallaga borguncha boshqa mahalladan kelib navbat paydo bo'lib qolib, har xil vaziyat bo'lib qolyapti. Shuning uchun bu masalani hozir joriy qilishda mana kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish maqsadida Vazirlar Mahkamasini bir qator qarorlari bilan har bir viloyatga chiqarilgan qarorda suyultirilgan gaz hajmlari ajratilgan. Shu suyultirilgan gaz hajmlari ajratilish jarayonida 2019-2020 yil kuz-qish mavsumiga nisbatan 113 ming tonna suyultirilgan gaz ko'p yetkazib berish ko'zda tutilyapti. Mana shu jarayonni amalga oshirganimizda men o'ylayman shu yerda suyultirilgan gaz ta'minotida uzilishlarni oldi olinadi. Qancha dedingiz aholi bilan ta'minlash suyultirilgan gaz bilan? Nechta xonadon dedingiz? 3 million 600 mingta. 3 million 600 mingta xonadon agar suyultirilgan gaz bilan ta'minlansa, menimcha bu juda katta ish bo'ladi. Endi o'sha uzluksizligi ta'minlansa-da. Tizim yaratishga. Marhamat. Qanday qilish kerak buni? Xuddi quduzakka pensiya taqatamiz-ku. Oyda bir marta pensiya oladi misol uchun bir qariya. Xuddi shu pensiyaga o'xshab muddatli qilib buni tizimli qilsa e'tiroz bo'lmaydi. Sababiki ijtimoiy tarmoqlarda ham juda ko'payib ketdi suyultirilgan bo'yicha e'tirozlar. O'z vaqtida olmaslik, cho'zilib ketishlik, men 40 kundan beri olmayman-ku deb raygazi xodimiga iltimos qilib yalinyapti. 2 oy bo'ldi olmaganimga deb ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib turibmiz, juda haqli e'tiroz bo'yapti bu narsa. Keyin yana bitta haqli e'tiroz bor. Ming bor uzr so'rayman, hozir O'zbekiston teleradio kanalida bir necha daqiqalik reklama vaqti ekan, keyin biz to'g'ridan-to'g'ri efirni davom ettiramiz. Relaks, mazasiz mazali va nihoyatda foydali. Beta ko'rsam dilga yaqin, Endilikda Perla Premiumni xarid qilsangiz, nam salfetkalar qo'shib beriladi. O'zbekim choylaridan katta aksiya. Qimmatbaho sovg'alarga ega bo'ling. O'zbekim choylari. Tedbook. Xorij tilida o'z ona tilingda gaplash. Живите только лишь одной мечтой. Другими важными символами Токио 2020 являются, конечно же, олимпийские талисманы Мирай Товы и Самайти. Мирай Товы основаны на японских словах «Мирай» – будущее и Товы – вечность. Это существо в сине-белую клетку, повторяющую узор на эмблеме Токийских игр. Символом Паралимпиады 2020 станет похожее бело-розовое существо по имени Самайти. По названию популярного сорта сакуры, к тому же созвучно с английским «Самайти» – такой могучий. Сами талисманы были представлены публике в феврале 2019 года. Их выбирали школьники со всей Японии. Учащиеся 16 769 школ приняли участие в голосовании. Церемония объявления победителя была проведена в одной из школ Токио и транслировалась в прямом эфире. Синий символ Олимпийских игр воплощает в себе как старые традиции, так и новые инновации и обладает обостренным чувством справедливости, а также незаурядными спортивными способностями. Он умеет телепортироваться. Розовый паралимпийский талисман может перемещать вещи, просто глядя на них.
Он спокойный и имеет доброе сердце, однако при необходимости становится очень сильным. Такая характеристика дается двум талисманам предстоящих игр четырехлетия. Живите только лишь одной мечтой. Шармель Саулара Бля. Табиат нафислигіні хиситин. Шармель. Тетбук. Орыс тілді өз она тілінде гапләш. Хамьон Боб ва сфатли перла премиум тарифлары. Ойламас ишанчы. Россия, Қазақстан, Қырғызстан ва Таджикстандагы нуфузли олигохларда оқышны истейсенме? Мутахассислик танлаш, хуҗҗатлар топлаш, имтихан тапшырышта Азия Консалт сенге ярдәм берәде. Бу имкониятны қолдан бай берме. Хәзерәк қоңгырак кыл. Hoş, merhamet. Nimaga tizim yo'q dediniz, siz tizim bordirki tarqalayapti. Men xalq vakili sifatida bitta masala qidirib keladi, qish mavsumida tayyorgarlik masalalarida. Kommunal vazirlik. Kommunal vazirligi e'tiroz shuki, misol uchun mana hududlarda ko'p qavatli uy Toshkent shahrida. Viloyatlarda tizim bor kommunal sohada. Toshkent shahrida tizim yo'q. Kommunal sohada oldin gazni bir aniqlaylik, masalan, siz deputat sifatida mana suyultirilgan gaz o'z vaqtida tegishli bosimda o'z muddatida yetkazib berishdi, bir nazorat qilib odamlarda nimaga e'tiroz paydo bo'lyapti? Narxi qanaqa? Bir xil suyultirilgan gazni, men suyultirilgan gazni viloyatlarda men ochiq endi garki bilmasam ham, buni tizimli qilish uchun misol uchun o'sha har bir tumanda gaz siqib qo'yadigan shoxobchalar bor-ku, o'shalarni maksimal darajada ishlatish kerak. Ayrimlari ishlaydi, litsenziya olgan, bularda menimcha yilda bir marta litsenziya beradi, yilda bir marta. U menimcha sizlarda miqdori bor bunda suyultirgan gazni. O'shani ishlamay turganlar ham ko'p. Viloyatlarda ko'p yuradi, misol uchun men litsenziya olishim kerak, shartnoma qilishim kerak, ishlatishim kerak edi. O'sha ishlatolmayotganlarni ishlatish kerak. Shunda suyultirgan gazni raqobat bo'ladi. Hozir bitta tumanda bittasi uryapti-da gaz balloniga ikkita uchtasi ishlamay turibdi. Unda o'sha ham o'g'irlik bo'ladi. Korrupsiya holatlari kelib chiqadi bunda. O'shani ishlatish kerak buni. Xo'p, mana narx masalasini qanday nazorat qilasiz? O'sha mana hozir tanaffus paytida Farmon aka degan bir ikkita e'tirozlar paydo bo'ldi. Bir xilmi narx? Mana hozir shuni ekrandan e'lon qilingki, birorta odam shu narxdan ustiga qo'ya olmasin. Marhamat. Qancha turadi narxi? Mana bugungi monitoring bormi masalan? Haqiqatan ham shu narxda shu bosimda sotayaptimi? Hajmini aytayapman-da endi men. Mana bugungi kunda 1120 so'm 1 kilo gazni narxi, bitta gaz balonimiz 20 kiloligi 22400 so'm turadi. Lekin mana Vazirlar Mahkamasining 348-chi sonli qarori bilan 646-chi sonli qaror bor, suyultirilgan gaz ta'minoti masalasidagi shunga o'zgartirish kiritilgan. Mana shu maishiy gaz balonini yetkazib berishda ko'rsatiladigan xizmat uchun 3000, ba'zi joylarda hamma o'zining nimasiga qarab kalkulyatsiyasini belgilangan buni. Joylarda o'sha olib kirib o'rnatib berishini hisobiga shu 3000 bo'ladi. Keyin yana bitta nima bor, qaror bo'lsa endi aniq e'tirozlar ko'p. Birovlar 28000, birovlar 29000. Ham ixtiyoriy ravishda hamma olmaydi, ixtiyoriy ravishda agar olib kirtirib o'rnatsa, o'shanga 3000 so'm olinadi. Jami qancha bo'ladi bitta balon o'sha an-anaviy necha pul? 25400 so'm bo'ladi. Undan oshishi yo'q. Yana bir nimamiz bor, mana gaz balonlarini hozir sinovdan o'tkaziladi. Uni ham har bir viloyatda o'ziga qarab belgilangan, o'sha narxga qarab har xil nimaga bir yilda bir marta o'sha sinov uchun ulardan gaz balonni nimasini olinadi. Sinovdan o'tkazilgani uchun. U qo'shimcha pul olinadimi? U boshqa alohida sinovdan o'tkazilgani uchun. Bir marta oladimi yo har yilda bir marta? Bir yilda bir marta u. Shunda necha pul oladi sinovdan o'tkazish? Chunki narx masalasi hozir pandemiya sharoitida odamlarni juda qiziqtiradi-da. Marhamat. Mana hamma viloyatda har xil, bir joyda 12000, bir joyda 15000. Hali viloyatlarni o'zini kelib chiqqan sarf xarajatlardan belgilangan, bu kalkulyatsiyasini tasdiqlashgan, bir 15000gacha narx chiqyapti bu. Ular bir yilda mayli 15000da olib tashlaydi. Bir yilda bir marta olinadi. Shunda 25400, ha? Da. Farmon aka, marhamat. Farmon aka, mana narx navoni eshitdingiz. Joylarda qanaqa narx navo? 25400. Ha, 15000 balonni haligi sinovdan o'tkazgan u bir marta, u endi balkim uni tushunsa bo'ladi. Chunki hozir hamma ko'rib turibdi. Qutlus aka, bilasizmi?
bu belgilengen narx navoni kimdir tashkilot tomonidan nimadir qilyapti deyotganimiz yo'q. Ekran xarajati bordir, boshqasi bordir. Yo'q, joylardagi narxni aytsangiz bo'ldi. Idoras tomonidan qoplanadi bu hammasi. Lekin gap nimani ustida ketyapti? Gap odamlarni dardiga qo'lini ishlatgan o'g'rilar ustida ketyapti-da. Bu ming afsuski bitta ikkita emas-da. Bilasizmi, gaz baloni bu qishloqdan bu qishloqqa borguncha ikki, yana bitta qishlog'imizdan chiqyapti-da. Bitta odam meni uyimga qo'yinglar, katta maydoncha bo'ladi, o'zim tarqataman deb. Bu har kim bilasizmi, qo'ldan qo'lga o'tib ketmasligi kerak birinchidan. Endi nazorat qilyapmiz, hammasiga emas. Ikkinchidan, Qudus aka, mana biror kishi mana shu yerda o'tirganlar, endi shaharda yashaysizlar-da, qishloqda kelib shu odamlarga gaz tarqatadigan balonni haligi zapravka deymizmi, to'ldirishni nima deymiz, o'shaga bir tomosha qilinglarda kelib. Endi ikkinchidan yo'llarda ham haligi o'g'irlab odamlar nima qilarini bilmay qimmat gazni baloniga to'ldirib olib kelyapti. Men o'zim o'tib kela olaman shu narsalardan-da. Endi bor narsani bor deyish kerak-da. Yo'q narsani qanday davolaymiz axir? Yo'q kasallikni, bor kasallik. Shuning uchun iltimos qilyapman. Elektrdan ham o'g'irlab qilayotganlar, o'sha hammasi o'zlarining xodimi o'g'irlab bermasa, men simni qayerdan ushlayman? Men qayerga olib beraman, Qudus aka qizg'agansiz hammasini. Shuning uchun o'zlaring nazorat qilinglar deyapman. Buni hadib prokurorga, hadib militsiyaga, hadib deputatga tashlab qo'ymaslik kerak-da. O'zlarida ham bo'lish kerak, borib qani bir tekshirsin, ko'rsin, aniqlasin. Bizlar bilaylik shuni shunday qilganini. Odamlarda ishonch paydo bo'ladi keyin, bilasizmi? Mana shu narsa iltimosim, ulardan mana shu narx-navoshgani yo'q. Lekin o'g'irlik ko'p bo'lyapti. Istaymizmi, yo'qmi bo'lyapti-da. Hech yo'q yerdan chiqyapti. Ishongan odamingiz qilyapti-da ba'zan. Mana shuni iltimos qilaman. Ijtimoiy tarmoqlarda yo'l akay Samarqanddami chiqdi? Sotib ketyapti u, a? Uzr. Marhamat. Hozir mana aytayotgan nazorat tizimimizda hozir bizda guruh, ishchi guruh tashkil qilib, hozir Samarqand viloyatida tuman-tuman, mahalla-mahalla yurishibdi. Shu narsani siz aytganingizda mana nazorat tizimini o'rnatib, shu tizimni yaxshilash bo'yicha ishlar choralar ko'riladi. Shu bilan birga hozir bizda shu tizimni yanada yaxshilash maqsadida 3,5 millionta ID kartalar va 4 million 400 barkodli stikerlarni o'sha maishiy gaz balonga yopishtirib, mana hozir bular gapirib o'tirdilar. Mehnat vazirligida qanaqa tarqatilsa, tizimni shaffofligini yaratish maqsadida avtomatlashtirish tizimi joriy qilinish yil yakunigacha tugatish ko'zda tutilgan. Lekin bu ish boshlangan hozir. Stikerlar yopishtirilyapti, ID kartalar tarqatilyapti. Mana shu narsalar aytganingizdek bo'lsa, iste'molchining o'ziga yetib borguncha bo'lgan jarayonni shaffoflik bilan kuzatish imkoniyati yaratiladi. Endi ko'rdingizmi, aytilyaptiki, shu davlat tomonidan ajratilyapti o'sha manbalardan, aholi shunga muhtoj. Lekin o'rtada o'g'rilar, o'g'irlik bo'lyapti deyapti, talon-taroj bo'lyapti. Shu ichki nazorat bo'lish kerak deyilyapti-da, shu ichki qat'iy nazorat bor. Masalan, nechta odam o'g'irlik qilgani uchun bo'lgan bo'lsa, agar ishdan bo'shatildi, masalan, tizimdan chiqib ketdi. Shunaqa ichki bir, buni ham maishiy korrupsiya deylik. Shunaqa payti bormi masalan, raqamlar shuncha odam qo'lga tushib, ularga jazo chorasi ko'rildi degan bir raqamlar bormi? Bor, bor. Yilni boshidan mana 7 ta har xil nima bilan ishotma qo'lga tushganlarini mehnat shartnomasi bekor qilingan, jinoiy ish qo'zg'atilganlari bor. Mana yaqinda o'zimiz ham tanqidiy muhokama qildik. Muhokama jarayonida bir 20 dan oshiq intizomiy jazo chorasi qo'llanildi, bittasidan mehnat shartnomasi bekor qildik. Bu masalada ham ish olib boramiz, lekin baribir joylarga ham chiqib, bu masalani tizimli ro'yxat yil oxirigacha qish mavsumida amalga oshiriladi bu. Bilasizmi, bugun endi ko'rsatuvimiz shunaqa dolzarb mavzuga bag'ishlanganki, yana bir bor aytamiz, pandemiya odamlarni juda charchatgan. Birinchi marta qishda pandemiya sharoitida biz kutib olamiz, yashaymiz shu sharoitda. Shuning uchun haligi o'zbekcha qilib aytganda 1 gram gaz ham, 1 kubometr gaz ham maqsadsiz talon-taroj qilinmasdan oilalarga yetib borishini ta'minlanish shartda endi. Mamlakatimiz rahbari shu vazifani qo'ydi. Elektr narxini ham oshirmanglar dedi shu og'ir sharoitda. Haligi tan narxi ancha ko'tarilgan bo'lsa ham, bu ham odamlarni juda bir xotirjam qildi-da, narx ham oshib ketaveradi-da kundan kunga. Odamlar shoshib qolyapti, marhamat. Shu elektr energiya sohasida amalga oshirilgan islohotlar 26-kuni o'tgan kuni shu bo'yicha
video selektor bo'ldi. Bu sohani takomillashtirish, aholini uzluksiz ta'minlash, brigadalar tuzish, adashmasam 441 ta tezkor brigadalar. Marhamat. Mana bosh vazirimiz topshiriqlariga asosan energetika vazirligida energetika vazirligi shtabi maxsus tashkil etildi. O'tgan oyda, aynan sentyabr oyida 7-sentyabrdan 30-sentyabrgacha energetika vazirligining rahbarligida butun tizim o'rganildi, joylarga chiqib, barcha Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlarda joylarga chiqib, har bitta hududlardagi mavjud kamchiliklar, u yerda olib borilayotgan ishlar hammasini ko'zdan kechirilib, kamchiliklar bo'yicha chora-tadbirlar belgilandi u narsani. Mana hozir e'tirozlar bo'lyapti, shu masalada baribir aytib ko'rishimiz kerak. Debitorlik aholidagi debitorlik qarzdorligini oshirishini asosiy sababi topshiriq bo'lgan pandemiya sharoitida qarzdorligi bo'lgan elektr energiyasi iste'molchilarini 1 noyabrgacha qadar qarzdorlik sababli uzilishi to'xtatilgan. O'shining hisobiga debitor o'z-o'zidan oshganligi elektron shaklda uzib qo'yilmaydi. O'shinda o'sha narsa to'xtatilgan, kompyuterga maxsus buyruq berilganligi hisobiga o'sha narsa to'xtatilgan uchun endi aholida o'zidan to'lov qobiliyati sal pasaygan hisobiga pandemiya sharoitida shu narsa joriy qilingan. Endi mana 1 noyabrdan keyin yana to'lovlar o'sha joy-joyiga tushadi, debitorlik qarzdorliklar keskin kamaytiriladi. Bu narsani ASKUE bilan elektr ta'minotidagi ASKUE tabiiy gaz ta'minotidagi afzalliklari juda katta, chunki korrupsiyani mana o'zimiz aytyapmiz, korrupsiyani oldini oladi. Inson omili qancha kamaygan sari o'sha tizimda o'sha yerdagi korrupsiya kamayadi albatta. ASKUE bilan ASKUE tizimi inson omilini kamaytiradi. Hech qayerda inson omili aralashmaydi, faqat hamma narsani nazorat qiladigan yagona elektr tizimi, kompyuterlashtirilgan ta'minotlar amalga oshiradi u narsani. Endi qarang, bir necha oy to'planib qolgan qarz. Hozir endi qish keldi, birdaniga to'lash imkoniyati qiyin. Balkim oy-oylab, balkim bir qandaydir oylarga bo'linib to'lagani ma'qulmi? Bu bo'yicha yengillik berilsa kerak endi. Chunki birdaniga qanaqa to'laydi o'zi? Pandemiya sharoitida. Qudus aka, menda bir savol bor edi. Marhamat. Qudus aka, mana bu kishi aytyapti, to'lanib kutilib qoldi. Xo'p, mayli. Buni hozir 1 noyabrdan olamiz, odamlar to'laydi, o'ylamang. Inson agar gazni, svetni o'z vaqtida yoqib qo'ying, odamlar to'laydi. Xalqimiz unday deb o'ylamanglar. U bitta ikkita katta-katta o'g'irlar bo'lyapti. U xalq emas u. Xalqni hali badaniga chiqqan ular. Kechirasiz-ku. Endi qarang, meni bir savolimga javob bering. Masalan, Toshkent viloyatini, yoningizdagi viloyatlarda aytyapman mayli, Sirdaryo viloyatini, olis qishloqlarida mana shu qarzdorlikni gaz balonlari uchun, suyultirilgan gaz balonlari uchun to'lovlarni mana hammaga aytib bering, qay tarzda olasiz siz? Kimdan qanday olasiz? Uslubini aytib bering. Marhamat. Qanday yig'asiz? To'lovlar qanday yig'iladi, deyapti. O'sha suyultirilgan mana men sizga Samarqand shahrida misol aytaman. Xafa bo'lmaysiz. Samarqand shahrida aka, plastik kartochka bilan hech qayerga to'lanmaysiz, bankka borishingiz kerak. Hovlingizga gaz balonni olib keladi, bankka borib to'lab kelishingiz kerak. Pandemiya sharoitida bu apparat olib bera olmaysizlarmi bu narsalarni? Mana Samarqand shahrini aytyapman men. Marhamat. Mana bugun o'zim tushib keldim 2-ta 3-tasiga. Aslarni vazifalaringiz emasmi so'rab turish? Yangi rahbar bo'lgan ekan, endi olamiz dedi albatta endi. Olsa kerak endi, tushuntirdingmi-da? Bugun tayinlangan ekan. Boshqa tumanlarda ham shu ahvol. To'lov qanday elektrda ham mayli, elektrda endi nima plastikatchiga o'tdik. Men gazni, balonli gazni to'lovini qanday amalga oshirasizlar? Marhamat. O'zi kartochkaga o'tilgan shekilda. Sizga yaqinda nimasini ham aytdim, ID kartalarini joriy qilish bilan ID kartalarda o'sha pul mablag'i turadi. Shuni olinadi. Lekin hozirgi siz aytayotgan nimangizni ham nazorat kassalarni joriy qilish nimasi qilingan? Chunki pul yig'ish mumkin emas, naqd pul. Shuning uchun nazorat kassasi nalogidan o'tkazib shu narsani joriy qilish yo'lga qo'yilyapti hozir. Yo'lga qo'yilgan narsa yengil qilinish uchun. Yo, kartochkalarga o'tkazilganmi? O'sha suyultirilgan. Ha, kartochka o'sha nimada o'tkaziladi? Kartochka orqali. Bular aytayaptiki, naqd pulda bo'lyapti, naqd pulda. Nima qilamiz yolg'on gapirib? Hammasi naqd pulda bo'lyapti. Plastik kartochkalar ishlamayapti hech joyda. Plastik kartochka endi joriy qilinyapti, deyapman. Shotni nalogidan olib ro'yxatdan o'tkazib o'sha narsa qilinadigan nimasi joriy qilinmoqda. Yo'q, bu qancha vaqtdan beri boshlangan? Chunki bizaga ko'p qo'ng'iroqlar bo'lganda shu plastik kartochkaga o'tayapti, buni tushuntiring deb. Shu korrupsiyani oldini olish uchun-da endi naqd pul bo'lgandan keyin korrupsiyani oldini olish maqsadida shu
plastik kartochka ID kartalar deyapmiz. Shu kartalar hozir tarqatilyapti. Shu kartalar tarqatilib hammasi nima qilgandan keyin Elgaz degan programma ishlaydi. Elgaz programmamizda o'sha iste'molchi olgandan keyin o'sha iste'molchini olgan gazini to'lovi ham hamma nimasi ko'rinadi. Şu programımızda, o şey cari kılınışı kazanıyor. Yok, ben o dasturda etmiyordum Kudüs Akka. O dastur üstüde gitmeyordu ki. Ya plastik üstüde hem gitmeyordu. Ben adli plastik kar çıkan ne ediyordum ben? Bana bugün gaz alıp kesseniz, mesela. Bugün gaz bulan kesseniz. Ben kan de tolap kılaman diye yapma. Gördünüz, yani mesela gaz alıp kesseniz, özünde alaka baktığınız plastik kar çıkanın tolap. Kuku var mı yok? Nasıl bulge böyle yaptınız? Banka var tolap gerek adamın. Onu uyuda bir daha olası kop çekinden tölep geçse yakışmaz mı? Koşulup atıcılar ne bakılardır? Ya markezi banka tölep geçerdi mi gelip? Soval istiyoruz. Hazır organ vatken bunun yeşimini halkılamız. Harman eke. Ya hazır man. Bize de hamma pulu indi. Hudaga şükür işlep gitti. Hama biz plastik de indi. Hazır nakt pul olaman deyip aldın gideyim. Navbat yok. 5 yıl tör yıl aldım bize. Bir o günde 70 bin alardık. Televizyon ya kadınları. 200 kişi turardık. Hudaga şükür bana hazır. Şuna kadar işlep gitti. Nakt bunu hama joyda bor. Lekin manam pul ko'tarib yurmayman, plastik ko'tarib yuraman. Uyumga gaz olib kelsa shu plastikdan to'lasam, mana soliqchilar keladi-yu o'zining apparati bilan, boshqalar keladi, majburiy byuro kelib qoladi, apparati bo'ladi yonida, shuni shunday to'layman bo'ldi. Shuni imkoniyati nimaga yo'q deb so'rayaptilar. Ya shuni hozir mana to'g'ri savol beryaptilar. Ba'zi viloyatlarda hozir shu narsani boshlanyapti. O'sha plastik kartochka o'tkazish uchun nimasini olinyapti? Terminal. Bu terminalda hammasi o'tadigan registratsiya qilinadigan. O'sha hammasi to'g'ri nimasi qilinsa, bu hamma joyga joriy qilinish ko'zda tutilgan. Xudo xolasa mana prezidentimizni bugungi farmonin Nodir aka mana qo'shildilar, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati, fan doktori, professor mana shu energetika muammolarini hal qilish ham kecha e'lon qilingan prezidentimizning farmoniga borib taqalayapti-da. Davlat ishtirokidagi qarang, oddiy odam gaz ololmaydi, gaz olsa kartochkada to'lanmaydi, o'rtada qancha kubometr gazlar talon-taroj qilinyapti. Butun bu tizimda endi juda muammolar ko'p, lekin qish yaqinlashyapti, biz bularni yechishimiz kerak. Marhamat suhbatimizga qo'shilsangiz, chunki kechagina o'zingiz shu imtiyozlar, monopoliya haqida juda ko'p chiqishlar qilgansiz. Siz tilga olgan avtosanoat ham bor ekan bu ro'yxatda. Marhamat. Yoqib yuboring Nodir aka, mikrofoningizni yoqing iltimos. Assalomu alaykum. Yaxshi. Assalomu alaykum hurmatli Quddus aka, hurmatli teletomoshabinlar. Darhaqiqat kuni kecha davlatimiz rahbari tomonidan qabul qilingan ushbu farmon bevosita mamlakatimizda juda katta islohotlarni, qolaversa birinchi o'rinda bu davlat tasarrufida bo'lgan, lekin iqtisodiy jihatdan samarasi past yoki foydalanish jarayonida qanaqadir investitsiyalar bo'lmagan obyektlarga kapital quyilmalarini yo'naltirish orqali mamlakat iqtisodiyotini va aholi farovonligini xizmat qiluvchi chora-tadbirlarni o'z ichiga oladigan bir farmon qabul qilindi. Haqiqatan biz agar tahlil qiladigan bo'lsak, tashkil etilgan ishchi guruhlari tomonidan 3000 ga yaqin davlat ishtirokidagi korxonalar faoliyati to'liq o'rganilganligi va iqtisodiyotda davlat ishtirokidagi korxonalarning ulushini maksimal darajada qisqartirish, ya'ni keskin qisqartirish va ularning faoliyatini samaradorligini oshirish bo'yicha qator chora-tadbirlar ko'rilganligini ko'rib o'tishimiz mumkin. Ushbu farmonga muvofiq qator ishlar amalga oshirilishi ko'zda tutildi. Birinchi o'rinda bu yirik davlat korxonalari va xo'jalik birlashmalarini transformatsiya qilish masalasi. Ikkinchi o'rinda bu korporativ boshqaruv, moliyaviy audit joriy etilishi yoki bo'lmasa operatsion samaradorligi oshiradigan davlat ishtirokidagi korxonalarni albatta amalga oshirish ko'zda tutilgan. Shuningdek, investitsion jozibadorligini oshirishi manzilli dasturlar orqali ommaviy savdolarga chiqaradigan davlat aktivlarini ham ko'zda tutishimiz mumkin. Davlat aktivlarini, paketlarini, ulushlarini to'lig'icha ommaviy savdolar orqali xususiy sektorga sotiladigan korxonalar ro'yxati ham berildi. Shuningdek, xususiy sektorga sotiladigan davlat
ko'chmas mulk obyektlari ro'yxati tasdiqlandi. Albatta, mazkur tadbirlar o'sha transparentness deymiz, transparency deymiz, ya'ni shaffof, adolat mezonlari asosida amalga oshirilishi va tizimli yo'lga qo'yilishi natijasida Moliya vazirligi markaziy apparati tuzilmasida boshqaruv xodimlarining umumiy cheklangan soni 24 ta ishchi tadbirligidan iborat davlat ishtirokidagi yirik korxonalarni transformatsiya qilish departamenti tashkil etishi ham ko'zda tutildi. Bu ham bu jarayonni o'sha transformatsiyasini adolatli va shaffof o'tishini ko'zda tutish uchun tashkil etilgan departament sifatida qayd etib o'tishni istardik. Agar qisqacha barcha bu ko'rib o'tilgan narsalarga to'xtaydigan bo'lsak, transformatsiya jarayonida sohalarda bozor munosabatlari tamoyillarini to'liq qaror toptirish, raqobat muhitini shakllantirish va xususiy sektorni jalb qilish bo'yicha ishlarni yangi bosqichga olib chiqish ko'zda tutilgan. To'g'ri ta'kidlab o'tdingiz Quddus aka, biz o'sha joriy yilning 28 may kuni ham davlatimiz rahbari tomonidan O'zbekistonda raqobat muhitini yaxshilash va kerak bo'lsa monopol korxonalarda compliance tizimini joriy etish, ya'ni o'sha tartib qoidalarga to'liq rioya qilish orqali makroiqtisodiy barqarorlikka erishish ko'zda tutilganligi ham va mana ketma-ketlikda mana yaqinda o'sha energetika korxonalarida o'sha tannarxni kamaytirish bo'yicha chora-tadbirlar ko'rish yoki davlat va xususiy sherikchilik asosida bir faoliyat amalga oshirish masalasi yoki bo'lmasa mana kuni kecha hozir mana tahlilini etdim. Kuni kecha qabul qilingan farmon. Bulardan maqsad bitta, u ham raqobatni oshirish. Bejiz emas 24 yanvar kuni hukumat tomonidan, umuman davlatimiz rahbari tomonidan o'sha Oliy Majlisga qilingan murojaatda 2020 yilda raqamli iqtisodiyot va ilm ma'rifat yili qilindi. Raqamli iqtisodiyotdan ko'zlangan maqsaddan bitta iqtisodiyotni shaffof qilish, xufiyona iqtisodiyotga barham berish, raqobat muhitini shakllantirish, narxlarni tushirish va qolursa bozor qonunlarini to'liq amal qilishini ta'minlash. Bizda albatta hali qilinish kerak bo'lgan ishlar bor. Masalan, monetar siyosat bilan fiskal siyosatni uyg'unligini ta'minlashimiz kerak. Yoki bo'lmasa fiskal siyosatda ham o'sha soliq kodeksi bo'ladimi, uni o'rta muddatli qabul qilishimiz kerak. Agar har yili soliq kodeksini qayta-qayta qabul qilursa, tadbirkorlar o'zini faoliyatini strategiyasini qila olmay qoladi. Albatta qilinish kerak bo'lgan ishlar bor, lekin kechagi qabul qilingan farmon bu mamlakatimizni albatta yangi bosqichga va yangi bozor qonunlarini qaror toptirib, yangicha yondashuv asosida juda ko'plab muammolarni hal bo'lishiga va barcha davlat korxonalarini xususiy sherikchilik asosida samarali ishlashga va xususiy kapitalni jalb qilishga bilish bilan bu juda ham katta o'zgarishlar bo'lishidan dalolat sifatida belgilab berishimiz kerak. Bu tarixiy hujjat bo'ldi Quddus aka. Rahmat. Endi sizga bitta savolim. Mana hozir biz muhokama qilyapmiz. Eng odamlarni doim diqqat markazida turgan og'riqli muammo bu qishda kerak bo'lsa yozda ham elektr hali o'chib qolishi, elektr energiyasi, qishda gaz, ko'mir, gaz yetib bormasligi, bosimni tushib ketdi. Hozirdan mana aytishyapti, chiroqlar o'cha boshladi. Mana shu farmonda O'zbek neft gaz, Ustransgaz, hudud ta'minot, hudud gaz ta'minot, O'zbekiston milliy elektr tarmoqlari, O'zgidroenergo kabi o'sha siz aytgan davlat ulushi bo'lgan katta-katta mana shunaqa tashkilotlarni ham transformatsiya qilish belgilab qo'yilgan. Modomiki buni dekabr oyigacha prezident administratsiyasiga taqdim qilish ham belgilab qo'yilgan. Shular taqdim qilinsa, shu xalqimizni uzoq yillardan beri qiynab kelayotgan elektr, gaz, ko'mir bilan ta'minlash, issiq suv bilan ta'minlash kabi muammolar qanaqa o'zining yechimini ijobiy topadi. Agar farmonda ko'rsatilgan narsalar o'z ijrosini topsa, ta'minlansa. Mana siz iqtisod fanlari doktorisiz, chet ellarda ishlab kelgansiz. Pulini to'lagandan keyin odamni uyiga elektr energiyasi borish kerak-da. Marhamat. Albatta, endi Quddus aka juda to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Bu hozirgi qabul qilinayotgan hujjatlar bu nafaqat taktik, balki strategik ahamiyatga ega bo'lgan hujjatlar. Yaqin o'rta yillar ichida juda katta muammolar hal bo'lmoqda. Masalan, energetika sohasini biz agar tahlil qiladigan bo'lsak, juda ko'plab investitsiya talab qilgan sohalar qolib ketgan edi. O'sha tahlilda ham ko'rdik, 50% dan ortig'i bu eskirgan texnologiyalar, eskirgan asbob-uskunalar, eskirgan modernizatsiyaga muhtoj bo'lgan qatlam edi.
bu 100 200 yoki million dollar bilan hal bo'ladigan soha emas, butki milliardlab dollar haqida gap ketyapti. Shuning uchun bekordan bekor bu narsalar hozir kun tartibiga qo'yilmadi. Bu narsa orqali biz birinchidan elektr energiyani barqarorligini ta'minlasa, ikkinchidan bu sohadagi barcha mavjud muammolar ham yechiladi. Mana oxirgi yillar bo'lgan shu shaffoflik va ochiqlik siyosati natijasida nisbatan masalan elektr energiyada uzilishlar kamaygan. Oldingiga o'xshab masalan biz o'zimiz misol uchun men o'sha moliya sohasida ham ishlaganman, vaqtida o'sha Markaziy bankda valyutani tartibga solish tashqi aloqalar departamentida ishlaganman. Bilasiz, amaliyotdan chiqqanmiz, keyin ilmga o'tganmiz. Shu jarayonda o'sha hududlarga, viloyatlarga borganimizda eslayman, hatto hujjatda yoki akt yozadigan bo'lsa, aytilardi 4'dan 6'gacha bo'ladi tok. Shu vaqt kompyuter yoqib yozsangiz bo'lardi deyilardi. Ya'ni hatto ishlash imkoniyati ham bo'lmasdi. Hozir nisbatan bu barqaror ishlash va hali muammolar bor. Uni bir kunda masalan hamma muammoni hal qilib bo'lmaydi, lekin makroiqtisodiy muammolar va iqtisodiyotda bozor qonunlarini joriy qilinmasligi natijasida biz bilgan va bilmagan muammolar ko'payib ketgan edi. Albatta bu narsalarning yechim bo'yicha mana kechagi qabul qilingan farmon ham bevosita shuni yechim sifatida ko'rish mumkin. Quddus aka, men aminman va iqtisod sifatida bir narsani ishontirib aytishim mumkin. Haqiqatdan agar shu narsalar ketma-ketlikda va shu farmonga muvofiq ijrosi ham to'liq ta'minlanadigan bo'lsa, albatta bu sohada juda katta islohotlar va yaxshiliklarni kutib qolsak bo'ladi. Endi xudo xolasa mana shunday shaffoflik, mana bu endi farmonda aytilgan bu shaffof amalga oshirilishi biz ishonamiz endi xuddi tom ma'nodagi bozor munosabatlarida elektr ham bor, pulini to'lasa, gaz ham bor, ko'mir ham bor. Eng muhimi talon-tarojlik, o'sha endi u talon-tarojlikni farmon aka to'g'ri aytdilar. Uni chek-chegarasi yo'q edi, oldin bilardik-ku. Ayniqsa gazda bir qamalsa, bir rayondan nechta odamlar javobgarlikka tortilib ketadi. Hozir ham shu narsalarni o'zingiz ko'ryapsiz, trubalarni ulab olish. Shuning uchun biz qat'iy ishonamiz, mana endi muhtaram teletomoshabinlar baribir ekran qarshisida o'tirishibdi, ularga gaz kerak, chiroq kerak, ko'mir kerak. Ko'mirga ham to'xtalib o'tamiz. Yarimi tuproq bo'lgan briketlar olib borib berishdi bu yil. Biz qat'iy qoralaymiz va uni nazoratga olganmiz. Bu narsaga yo'l qo'ymaymiz. Hozir endi qisqacha reklama vaqti, chunki bu bozor munosabatlari. Marhamat. Ukrainaning nufuzli oliy o'quv yurtlariga suhbat asosida talaba bo'lishni istaysizmi? Insight AG'ga murojaat qiling. Ma'lumot uchun telefonlar 97 kod bilan 433 3010. O'ta nozik did sohibi bo'lgan yurtdoshlarimizga ham ma'qul keladi deb hisoblaymiz. Bunday qulay imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Starhouse'dan kuzgi aksiya. Endi xonadonlarni 20% chegirma bilan 30 oyga bo'lib to'lash imkoniyatini yaratmoqda. Keling, ko'ring, sotib oling va mazza qilib yashang. Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston va Tojikistondagi nufuzli oliygohlarda o'qishni istaysanmi? Mutaxassislik tanlash, hujjatlar to'plash, imtihon topshirishda Asia Consult senga yordam beradi. Bu imkoniyatni qo'ldan boy berma. Hoziroq qo'ng'iroq qil. Bor. Xo'p, keyin sizga savol beraman hozir. Demak, gaz yetib bormagan joyda albatta ko'mir bo'lish kerak, chunki uyda nima bilandir isitish kerakda, chunki u kesiladigan daraxtlar ham qolmadi. A? Jek kompaniyalar? A? Jeklar, jek. Jeklar bularga qaraydi. Marhamat. Ko'mir bilan ta'minot qanaqa bo'ladi? Ana bu turgidagi sharmandani holatlar bo'lmaydimi? Uvalanib ketadigan juda achinarli bo'ldi. Briketlar olib borib, maktablarda juda qiynalib ketishdi. Marhamat. Tabiiy gaz yetib bormagan hududlarga albatta rejalashtirilgan ko'mir yetkazib berish va ko'mir yetkazib berish faqat isitish uchun bo'ladigan bo'lsa, uylarda maishiy iste'mol uchun suyultirilgan gaz yetkazib beriladi. Bu yilda 2020-2021 yillar kuz-qish mavsumi uchun aholiga jami 940 ming tonna ko'mir mahsulotlari yetkazib berish rejalashtirilgan bo'lsa, ijtimoiy soha muassasalariga 405 ming tonna. Aynan shu kun holatiga O'zbek ko'mir aksionerlik jamiyati tomonidan ijtimoiy soha muassasalari uchun 405 ming tonna ko'mir barchasi hududlardagi omborlarga to'liq yetkazib berildi. Bu yilda aynan o'sha boya aytganimdek, energetika vaziri rahbarligidagi shtabda
joylarda, hududlarda o'rganish olib borganimizda va hududlardagi ijtimoiy soha iste'molchilari, ya'ni o'sha maktab, bog'chadir, sog'liqni saqlash obyektlaridir, o'shlardagi iste'molchilar bilan, aholi iste'molchilari bilan uchrashuvlar davomida ulardan fikrlarini so'raldi. Aynan ko'mirda siz aytgandek, sifati bo'yicha ularning fikrlari. O'tgan yillarga nisbatan ko'mir sifati ancha yaxshilangan. Sabab bu yerda tizimli ishlar tashkil qilindi O'zbek ko'mir tomonidan. Aynan ko'mirni sortlarga ajratish, ya'ni yiriklarga ajratish hozir kondan boshlanib rejalar shu ish tashkil qilindi. Ya'ni kondi o'zida ko'mirni maydalari yiriklarga ajratilib, yiriklar faqat o'sha aholi iste'molchilari va budjet tashkilotlari uchun to'g'ridan-to'g'ri yetkazib berildi. Aynan biz joylarga borganda o'sha maktab bog'chalarida ko'mir omborxonalariga kirdik. Haqiqatda joyida to'g'ri yetib boryaptimi, yo'qmi? Aynan ko'rganimizda sifati ancha yaxshi. O'tgan yillarga nisbatan yiriklari ko'proq. Briket mahsulotlari bo'yicha ham oldingi yillarda bunga 2-3 yil, 4 yil bo'ldi. Qum aralashtirilgan holatda briket ishlab chiqarilardi. Hozir bu narsa to'xtatilgan. Qumni nimaga aralashtirgan endi? Endi o'sha ko'mirni o'zi aslida briket mahsuloti shundayki, ko'mirni faqat o'zidan qilinadigan bo'lsa, unga ozgina svizyushi deb qo'yadi, bog'lovchi anaqa qo'shish kerak. Qandaydir mahsulot qo'shish kerak. Qum qo'shish kerakmi? Yo'q, bog'lovchi mahsulot qo'shish kerak, maxsus mahsulot qo'shish kerak. Endi uni maxsus qo'shadigan bo'lsa, uni tan narxi oshib ketadi bog'lovchida. U narxi o'ta qimmat bo'lib ketadi. Biz faqat ko'mirni o'zidan ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydik. Ko'mirni o'zidan ishlab chiqarishni yo'lga qo'yganimizda o'sha iste'molchilar juda u narsani qo'llab-quvvatlashdi, yoqishda ham, boshqada ham ancha qulayliklarga ega ekanligi ko'rsatildi. Endi qarangda, mana bozor munosabatlari sharoitida davlat puli, maktab, albatta, to'g'rimi? U davlat puli. Shu pulga endi odam sifatli narsa olish kerakda. A qanday qilib davlatni puliga haligi tuproq bo'lib sochilib ketadigan, uyilib yotgan ko'rsatdik. Endi mana nihoyatda achinarli holat mana shu ko'mir ekanda. Buni qarang, qanaqa qancha davlatni puli osmonga savurilyapti. Bu talon-taroj deyiladimi, korrupsiya deyiladimi, nima deyiladi mana shu? Mana endi hozir biz bozor munosabatida bozorda borib chertib-chertib olamiz. Bizaga sifatsiz mahsulotni bera olmaydi. Kartoshka olsangiz ham tanlab olamiz. Nimaga bunaqa holatlar ro'y beradi? Qarang, mana bu loyga o'xshab ketyapti, bilmadim. Endi bu bo'yicha aynan shu narsalarga yo'l qo'ygan o'sha ko'mir omborlaridagi xodimlarga jazo choralari qo'llanilgan, intizomiy jinoiy javobgarlikka ham tortilgan bu narsalar. Hozir aytganimdek, o'sha ko'mirni sortlariga ajratib, yiliklarga ajratib yetkazib beriladigan bo'lsa joylarda sifatli ko'mir yetkazib boriladi. Endi to'g'risi bitta narsani tushunish kerak, ko'mirni o'zi aslida bizni Angren ko'mir konidan kavlab olinadigan, qazib olinadigan ko'mirimiz qo'ng'ir ko'mir hisoblanadi. Qo'ng'ir ko'mir tosh ko'miriga nisbatan tez maydalanadi. Qancha u transportirovkani ortib yuklashda, tushirishda ham ular tez maydalanish xususiyatiga egadi. O'shuning uchun o'sha masalan 100%lik ko'mirni olib ortilganda to joyiga hududga yetib borgungacha eng kam 30% maydalanib ketish ehtimoli yuqori. O'shuni hisobiga. U avval boshdan ma'lum ekanda, bu buni o'ylab ko'rish kerakda, chunki bu balkim shu sizlardan monopoliya tashkilotmasmisizlar, mabodo raqobat yo'qligi uchun balkim kimdir raqobatchi bo'lsa, u sifatli yetkazib beraman der. Sal mayli narxi boshqacharoq bo'lsa ham. Albatta, aylanib oldin faqat yagona yetkazib beruvchi O'zbek ko'mir bo'lgan, monopol bo'lgan. Hozirgi holatda, hozirgi kunda Qirg'iziston, qo'shni Qirg'iziston, qo'shni Qozog'iston hamda Rossiya respublikalaridan import ko'mir kirib kelyapti. Aholida va budjet tashkilotlarida ularda tanlov bo'lib qolgan. Xohlasa o'sha Qozog'iston yoki Qirg'izistonda import ko'mirini sotib olishi mumkin, xohlasa o'zbek ko'mirni, ko'mirini sotib olishi mumkin. Ularda hozir tanlov imkoniyati mavjud. Olib kirishda hech kim biror bir tashkilot monopoliya qo'ymaganmi? Hech qanday e'tirozlar, taqiqlar yo'q hozir olib kirish bo'yicha bemalol ochiq holatda sotiladi. Yo'q, endi masalan, oldin eski zamonda har bir qishloqda bo'lar edi-da, olib kelib mashinada sotardi, biz tashib olardik. Pulini to'lab muammo bo'lmasdi. Hozir endi Qirg'izistondan Qozog'istondan qimmat bo'lsa ham, sal qimmat oladi endi odamlar. Sovuqda qotish kerak emas-ku. Marhamat, nima demoqchi? Men bir nimam borda, savolim bor shunday. Mana qarangda, siz aytyapsiz, aholiga ma'qul tushyapti, Qirg'izistondan, Qozog'istondan deyapsiz. Ma'qul, men ham ko'rdim, haqiqatdan Qozog'istonda ko'mir bo'lgandan keyin Qudus aka uni to'g'ri tushunish kerak, narxi har xil.
Bunun sıfatına karar narkı ilgilenken de. Doğru. Bunu hemen bir tane narkı entilmasyonumuz kere bir yerden. Doğru. Şimdi, ilgilenip şu diye bugün, bana siz bilen biz, divarga tapu yapkamız, kumurduk, alıge, limasını, külünü arlaştırıp, doğru mu? Şimdi yakılıp, en zor yakılgı yasakamız da. Lakin, bugün, kolejlerge, maktablarge, bahçelerge birletken kumurlar, bunlar kumdan başka neredeyemez, birinciden. Çünkü sebebi, maliye, onge pulu, şunge yaraşı harcırtadı. Bunu ortasında çöntekiden alamaydı onu. İkinciden maliye taşıp gelişke pul birmeydi Cöracan. Bana bunu yakışıp şunu koyun siz hani hürmatlı vakil. Bunga. Üçüncüden birer de maktabını, birer de bohçanı katilini dediğimiz mi? Gülakı yapadı, ot yapadı geldi de. O size iken teknoloji bile işlemeken kömürünü kayıta işlemeydi hem. Onge bir nasıl kılalmaydı hem. Cüde olsa eğer karasın ya biznes yapışı mümkündür bilmadım. Yok şimdi başka işini kılalmaydı. O kumlu geçe kop gitardı. Bana şunun için hem biz kömür tahminatı diken de iki kalta kömür, üç maşın kömürünü op gelişim düşünmesi gerek. Kömürden faydalanış madeniyatını hem onun teknolojisini cari etmiş gerek joylarda. Akim bir çare maktab direktörü ne maksın? Al dedi tezak almasan yazdı. Ne maklamız dedi? Aladı arzanını. O bari kumpuyadı Kudüs'e. O yatadı yıllar devamında. Yakılmaydı bunlarsa. Bana şu, şunu ki iltimas kılaman. O şey recelerinize kritikizler. İkinciden. Uzlarınızı içinizde monopoliye var. Biles mi? Her bir tümanya bitti denemez. 10 ta adam hapkep satsın. 20 ta adam hapkep satsın. Kudüs'e kem doğru etti. Kışlağa keledigenlerdi. Bir gün tanıydık, bir gün tanımazdık. Her kim hapkelerdi. Rakabat bulardı. Bunlar ise yok da hazır. Bana şunu uzların içkerde kılıklar iltimaslardan. İkinciden nazar atmayla. Bu narkını siz bilen biz bilgiler almayız. Ve onu nazar atan kılalmayız. İkinciden bilgiler verilmeyiz. Adamlar yakınlar sana oladı. Yomanlar sana olmaydı. Yomanlar sana verip adamları cıhık etmeydi. Kış peyti de başka peyti de iltimas kılamam. Bana şu eğer kuruyuzlar imkanatı bu ise elbette bunlar sana. Şimdi bu Rusça bitti söz bu arada absurd dedi. Bizde mantıksızlık dedi mi? Tule yonmaydıken narsanı abarıp, maktabke verip, o kul bu bir yatadı yaptılar. Uyum uyum. Bunun ne fakat bazar münasebetleri. O şey hiç kaysı bir münasebetleri doğru kemiydi de tavuğa bakılıp. Devletli pulu savurulup yattı. Biz goya ki tamirladık diye yapıyoruz. Valla savukatı yaptı. Nahat bana şu derecede kelingen de indi. Şimdi bunların bartaraf kılıç vazifesi durdu dostum. Şunun için sizge okşayan yaşların ne gitanını yaptılar. Şimdi işlesin, sal, can kuydursun, varsın. Bu şimdi kanıka gel. Bu külgülü halette, açınarlı halet. Bana maktab ballaga rahmım geliyordu. Katlar ağır küçüdeydi. Bir çeşit okutuşlar otun terip geliyordu. Yaptı. Başka ilacı yok. Olasan dedi. Pul devletti ki. Pul da otkızdı bu halde. Rakabat yok. Eğer turta firma bugün de şuna kendi briket kıva barardı. Kileyi koşup bu seyahat. Konkord geçiş için, fayda kuruş için. O'tgan yil amaliyotda bo'ldim. Mana aynan vodiy viloyatlarida budjet tashkilotlari tomonidan faqat angrenda qazib olinayotgan ko'mir emas, import ko'mirni sotib olib, ular o'sha ijtimoiy soha muassasalarida yoqib, u narsa amaliyotda bo'ldi. Bu narsalar majburan yo'q, aynan angren ko'mirni olasan deb ularni majburlanmadi. Ularda o'sha budjet kedatli yetarli pulni ajratib berdi. Bo'lib ham hozir mana butun o'sha 405 ming tonna ko'mir ajratiladigan bo'lsa, buni barchasini ko'mir omboridan to muassasagacha yetib borishdagi barcha transport xarajatlari budjet tomonidan qoplanadi. Budjet tomonidan transport xarajati uchun asos alohida mablag' ajratiladi bu narsada. Shu ajratilgani uchun ham shunaqa bo'lyapti. Budjet bor joyda shunaqa bo'ladi endi. Shuning uchun tadbirkorlar hozir 100 dan ortiq tadbirkorlar olib kelyapti hozir import ko'mirlarni xohlagan. Endi masalan men o'ylardimki shu ba'zi mamlakatlarda bo'lganman, arava o'tin sotiladi. O'tin, chunki boshqa iloji yo'q, zo'r o'tin o'zimizda ham sotiladi. Shu qishloqdami, hech qursa rayonni markazida har xil ko'mir bozori turish kerakda. Puliga qarab odamni oladi. Shunaqa bormi hozir bizda shu tizim yo'q, yo mana bir kimdir tadbirkorlarga emin erkin bor ko'mir olib kelib sot degan bir anaqa bormi imkoniyat? Tadbirkorlar tomonidan emin erkin bemalol o'sha import ko'mir mahsulotini olib olib kelib, respublika hududida xohlagan narxda sotish mumkin. Endi o'zini xarajatlardan kelib chiqib. Ularga minglab tadbirkorlar biz ertaga ko'mir olib kelamiz deb qolishi mumkin-da. Foydasi bo'lsa olib keladi. Endi yana bitta masala, shu juda ham noxush holat bo'ldi. O'zi hammasi bir-biriga bog'liq. Hali vaqtimiz bor, Xudoga shukr. Is gazi mana Samarqandda eshitdik, yosh kelin kuyov juda katta yo'qotishlar bo'layapti.
targ'ibot ishlari yetmayaptimi yoki odamlar mana ko'rdingiz, issiqlik bo'lmagandan keyin gazni yoqib qo'yadi. Keyin fojia sodir bo'ladi. Bu borada qanaqa bu? Xuddi hozir biz mavzumuzda umuman olganda bog'liq hammasi. Aholiga da energiya resurslarini yetkazib berish, o'sha elektr energiyasi bilan ta'minlash, gaz bilan, ko'mir bilan ta'minlash. Mana shu masalalarni ko'ryapmiz-ku, lekin mana shu masalalarni yetkazib berishda yana bitta nimamiz bor. Aholiga o'rgatish, o'sha elektr energiyadan xavfsiz foydalanish, gazdan xavfsiz, ko'mirdan xavfsiz va boshqa masalalarda. Demak, mana shu xavfsiz foydalanish qoidalarini bir muncha buzilishi, ozgina chetlashishi halokatli bir voqealarni kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Mana biz har yili tayyorgarlikni ko'rib boramiz. Bu bir necha yillardan biri, mana shu kuz-qish mavsumini avvaldan. Bu yil keling, shu yil oladigan bo'lsak, yoz mavsumida boshlandi. Mana shu kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik. Har kuni ommaviy axborot vositalarini ko'ramiz, eshitamiz va tinglaymiz. Agar e'tibor beradigan bo'lsak, o'sha tumanlar miqyosida, ko'p qavatli uylar miqyosida, o'sha yer to'lasidagi suvi bormi yoki o'sha yer to'lasidagi elektr simlari noto'g'ri ulanganlik holati bormi? Elektr simlarini, sim yog'ochlarini o'sha talabga javob bermay, barchasi o'rganilib, Favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan tashkil etilgan, yana boshchiligida tashkil etilgan ishchi guruhlar mavjud. Respublikamizda keling 200 dan ortiq bir tuman shaharlar deydigan bo'lsak, sektorlar kesimida 800 dan ortiq ishchi guruh mavjud. Ishchi guruhlar tarkibiga o'sha aholi va hududlarni muhofaza qilish funksiyasiga ega bo'lgan, keling o'sha gaz tarmog'idan, elektr energiya tarmoqlaridan, sog'liqni saqlash, ya'ni aholini mana shunday vaziyatlarda to'g'ri harakatga chiqib o'rgatuvchi, bunday vaziyatlarda demak muhofaza qilish funksiyasiga ega bo'lgan tashkilotlar bilan o'rganishlar amalga oshirilmoqda. Natija qanday? Mana har yili eng og'ir narsa odamlar sodir bo'lyapti, fojia bo'lyapti. O'layapti deylik. Hammomga tushib ham hatto odamlar shunaqa bo'layapti ekan. Hammomda ham odamlar is gaziga qanaqa, men shunga anglamadim. Hammomga tushib o'lib qolyapti ekan. Marhamat. Oxirgi bir holatni tahlil qilaylik, keling. Oxirgi bir holatni tahlil qilamiz. Mana shu siz aytib o'tgan o'sha Samarqanddagi bo'lgan holat. Mana shu biz bahor oylari o'tishi bilan biz gaz pechlarimizni, demak, o'chiramiz. O'chirib qo'ygandan keyin unga xizmat ko'rsatishni unutib qo'yamiz. Demak, gaz pechlarini o'chirgandan so'ng albatta qushlar uyga kirmasin deya ustiga, demak, tiqinlar solib qo'yilishi mumkin, bekitib qo'yilishi mumkin. O'sha Samarqanddagi holatda ham xuddi shunday yuzaga kelgan. Ishchi pech soz, u tekshirilgan, nazorat organlari ko'rgan. Lekin o'sha bahor oylari, yoz, kuzni bosh oylarida qushlar kirmasligi uchun unga tiqin solib, ustiga g'ish qo'yib qo'ygan ekan, dudboronning ustiga. Endi foydalanuvchi, o'sha yosh kelin-kuyov bu yerda halok bo'ldi, ming afsuski. Kuz qish kelishi bilan oldindan tayyorgarlik ko'rib, uni dudboronni soz holatga keltirilmagan. Bunday holatlar ham mavjud. Biz tahlillarni o'rganamiz. Mayli, keling, raqamlarga to'xtalaylik hozir. Biz mana shu raqamlar asosida ko'rishimiz mumkin, shu yilning o'zida 7330 ta yong'inlar yuzaga kelgan respublikamizda. 7330. Barcha holat tahlil qilindi. Ming afsuski, mana shu 80% ga yaqini aholi turar joylariga to'g'ri keladi. Bular ham tahlil qilindi. Tahlil natijalari shuni ko'rsatadiki, 32% ochiq olovdan foydalanish. Uyda o'sha gaz plitasini ustiga kiyimni quritishi yoki gaz plitasidan uyni isitish. Mana kecha bir voqeani o'zimiz guvohi bo'ldik. Ona farzandiga o'rgatyapti. Mana bugun kun sovib ketar ekan, ertaga kun sovib ketar ekan, sovqotib qolmaginda gazni yoqib qo'ygin. Ona farzandiga shu gapni gapiryapti. Ochiq olovdan uyni isitgin. Bu onani aytayotgani bolalarni o'sha uydagi is gazini paydo bo'lishiga olib keladi. Portlab ham ketish mumkin. Gaz plitasidan uyni isitish maqsadida foydalanish umuman ruxsat etilmaydi. O'sha gaz yonib turar ekan, 1 metr kub gaz yonishi bilan o'sha xonadagi, demak, 10 metr kub kislorodni yoqib qo'yadi. Yonish jarayonida kislorod qatnashishi kerak. Kislorod bu joyda tugadimi? U o'rniga is gazi. Is gazi boshqa vaziyatlarga qaraganda is gazi odam zaharlanayotganini sezmaydi va zaharlanish holati yuzaga keladi. Endi bu mana qish mavsumi kelyapti. Biz xudo xolasa har bir sohani vakillari bilan uzluksiz munosabat ko'rsatib, shu jamoatchilikni tavsiyasi bilan, talabi bilan kerak bo'lsa har hafta yig'ilib xalqimizni oldida bir hisobot beramiz. Hammamiz targ'ibot ishlarini beramiz. Domla Marsal. Haqiqatda bu respublika ilmiy shoshilinch tibbiy ilmiy markazida bizda doim
mesela şaşırınca ağır küyücü yarakı olgan bemorlarga yordam ko'rsatamiz. Shuni ta'kidlab o'tishim kerakki, albatta mana shu kuz oyi, ayniqsa qish oyi boshlanishi munosabati bilan aholi orasida mana shu is gazdan zaharlanish, shu bilan bir qatorda nosoz elektr asboblari va undan tashqari gaz uskunalaridan foydalanish natijasida og'ir kuyish jarohatlari bilan keladigan bemorlar soni ko'payib boryapti. Mana kuni kecha ham bir bemor yotqizdik. Bu bemor hammomga kirib cho'milgan. Bu hammomda o'shali gaz moslamasining nosozligi va ventilyatsiya holati yomonligi tufayli hushidan ketib, bir vaqtni o'zida ham is gazdan zaharlanish olgan, ham bir vaqtni o'zida og'ir kuyish jarohatini olgan. Hozir biz klinikada davolanyapti. Bunday holatlar albatta viloyatlarda ham kuzatilib turibdi. Mana shuning uchun mana shu iste'molchilarga, aholiga aytmoqchi edimki, mana shu qish mavsumi kelishimdan oldin munosabati bilan, kuz mavsumi boshlanishi bilan o'zlarini mana shu moslamalarini, gaz plitalarini, ya'ni elektr asboblaridan foydalanish qoidalariga to'la rioya qilish kerakligi to'g'risida. Bu ko'pincha ba'zi bir holatlarda bizni mutqich holatlar bo'ladiki, qo'limizdan yordamimiz kelmaydi. Kelmaydi. Afsuski, kech bo'lsa, hojali tugaladi. Har bitta nima orqasida har bitta insonning taqdiri yotibdi. U tuzalgandan keyin og'ir chandoqlar bo'ladi, majruhga aylanadi. Bir umr hayotda qiynaladi. Shuning uchun men bu tomondan ham ta'kidlab o'tishim kerak, bu narsaga aholi tomonidan o'zimiz ham e'tibor berishimiz kerak. Yo, albatta ogohlik kerak. Yana haligi xususiy kompaniyalar ham ko'p-ku, haligi gazni tekshiraman, ko'pincha pul yig'ib ketadi degan bir xabarlar yuradi. U sohaga aloqasi yo'q odamlar shunaqa tuzib olgan deyiladi. Bularga Favqulodda vaziyat vazirligi, endi vazirlik bo'lgandan keyin sal tekshirib tartibga oladimi? Bu yil boshqa yillarga qaraganda, demak, sal e'tiborliroq qaraldi aynan mana shu korxonalarga. Mana shu tashkilotlarimiz bor, mavjud. Ommaviy axborot vositalaridan ham aytayapmiz. Keling, hozir ham aytamiz, sizning uyingizga kirishlari mumkin, kelishlari mumkin, faqat sizning roziligingiz bilan. Va sizning roziligingiz bilan o'sha sizni aytgan o'sha pechingizga xizmat ko'rsatish kerak. Dudbo'ronni tozalab berish kerak. O'sha pechning sozligini ko'rib berish kerak. Ana undan so'nggina unga mablag' berish mumkin, pulni berish mumkin. Xizmat ko'rsatmasdan emas. Yana aytib o'tishimiz kerak, mana shu tashkilotlar bu yil yuqorida aytib o'tgan o'sha 800 ta ishchi guruh tashkil etildi. O'sha ishchi guruh bilan birgalikda, ishchi guruh bilan birgalikda shu tashkilotlar ham joylarga, xonadon-xonadon, uy-bo'uy yurib, demak, targ'ibot, tashviqot ishlarini, o'sha joyda tozalash ishlarini ham amalga oshirilyapti. Boshqa yillarga qaraganda, demak, bu sohada ham, demak, bosqichma-bosqich mana shu islohotlarni amalga oshirib borilmoqda. Xo'p, endi har bir qissadan hissa bo'lish kerak. Shu odamlarni aytayapti-ku, bu qishda hayot mamot masalasi, bu elektr, gaz, ko'mir va uylarni issiqligini, ko'p qavatli uylarni issiqligini ta'minlash. Mana shu to'rtta savolga biz bugun xalqimizni oldida bir mutasaddi tashkilot vakillari bir o'zini rejalarini aytib chiqib ketish kerakda, odamlar shundan bir qoniqish hosil qilish kerak. Marhamat. To'g'ri, bu juda dolzarb mavzu. Kuz-qish mavsumida ijtimoiy soha obyektlari hamda iqtisodiy tarmoqlarni betalofat ishlashi bu o'zi hech kim sir emas, bu davlat rahbarimizning doimiy e'tibor markazlarida bo'lib kelgan. Ushbu yuzasidan, masalan, 17-yil 18 sentabr kunlari video selektor o'tkazdilar. Bunda barcha mutasaddi tashkilotlarga tegishli ko'rsatmalar berildi. Asosiy ko'rsatmalardan biri qaysi biri? Bu kuz-qish mavsumi tayyorgarlik masalalarini eng og'ir hududlardan boshlash. Shu masala yuzasidan mana hozir mana oldin barcha vazirliklar gapirib o'tishdi, ishchi guruh tashkil. Bu ishchi guruhlar qatdan tashkil etildi. Bu shu davlat rahbarimizning bergan topshiriqlaridan keyin ikkita ishchi guruh tashkil etildi. Bu Uyjo-kanal vazirligini rahbarligida va hamda ekolog atrof muhofaza qilish qo'mitasi raisi rahbarligida bo'ldi. Bu ikkita ishchi guruh asosiy vazifalari 8 ta yo'nalish bo'yicha barcha hududlarni o'rganib chiqish bo'ldi. Barcha hududlarimizda bu 8 ta yo'nalishimiz bu aytib o'tganimizdek, gaz ta'minoti, elektr energiya ta'minoti, ko'mir bilan zaxiralari mavjudligi, suyultilgan gaz mahsulotlari, ijtimoiy soha obyektlari, xuddi shu ko'rsatgan kadrlarimiz o'sha ichki guruh faoliyatidan kelib chiqqan kamchiliklar hammasi yuzaga kelgan. Ishchi guruh vazifalaridan kelib chiqib, ishchi guruh barcha hududlarimizdan 3 ta rang ajratishdi: qizil, yashil va sariq hududlarga. Qizil hududimiz degan bu o'ta og'ir hududlarimiz bo'ldi. Uni 600 ga yaqin mahallalar bilan qamrab oldi. Sariq hududlarimiz u 4000 ta yaqin sariq hudud va 3000dan ziyod yashil hududlarimizda bo'ldi. Hududlarga ajratishdan maqsad nima? Og'ir hududlarimizni biz qizil hududlarimizni sariq hududga o'zgartirib, sariq hududlarimizni yashil hududga o'zgartirib, kuz-qish mavsumini betalofat o'tkazish. Bu borada bizani uy-joy kanal xizmat ko'rsatish vazirligi yo'nalishi bo'yicha ancha ishlar amalga oshirildi. Bu ishlarimiz amalga oshirilgan ishlarimizda bu faqat qish imtihonidan o'tkazadi o'zi.
Agar statistik ma'lumotni aytadigan bo'lsam, 50 dan ziyod markaziy, 37 dan ziyod lokal qozonxonalar ta'mirlandi. İlk bor 1000 kilometrga yaqin tarmoqlarimizni joriy kapital ta'mirlandi. Hozir savol bermoqchi deputatlarimiz undan bilib turibman bu issiqlik masalasi. Men bitta o'zim javob berib turaman, to'xtab turing. Issiqlik masalasi to'g'risida sizga e'tirozim bor. Islomobod tumanida o'tgan yili saylov vaqtida ham issiqlik masalasida shikoyat bo'lgan edi. Hozirgi kunda ham haqli e'tiroz bo'lib turibdi. Domlada issiqlik bosimi yo'q. Men gapirsam mayli. Marhamat. Chunki ichish qobiliyati ham bo'lishi kerak. U masala bo'yicha ochiq muloqotlar bilan hisobot qilish kerak emas. Vazirlikka to'g'ri murojaat qilib, savolga javob berar edik. Nimaga muammo yuzaga kelyapti Quddus aka? İlk bor vazirlik, joy ma'lumot vazirligi 93-chi tashkil etgan bo'lsa, bu 2000-yil 27-91 sonli qaror bilan barcha vazirlik vakolatlari mahalliy hokimiyat tasarrufiga o'tkazildi. Ya'ni 2000-yildan keyin 17-yilga bo'lgan davr mobaynida barcha kommunal tizimimizni to'g'ritsak, talon-taroj bo'ldi. Ya'ni agar 34 mingta ko'pqavatli xonadonlarimiz bo'lsa, 2000-yilga qadar 23 mingtasi markaziy va lokal issiqlikka ulangan. Lekin 2017-yilga kelib bo'lsa, naqa 17 mingni tashkil etdi, ya'ni 13 ming tashkil etdi. Ya'ni 50%dan ziyod ko'p xonadonlar uylarimizni issiqlik ta'minoti yaxshi yetib bormasligi oqibatida sohaga e'tibor ajratilmaganligi, yetarli mablag'lar ajratilmagan oqibatida butkul nosoz holatga kelib qolgan. Punktimizda 2017-yilimizda prezidentimizga farmon imzolandi 50-17 sal bu kommunal xizmatlar uchun yangi tug'ilish bo'ldi. Ya'ni kommunal xizmatimizda bu yangitdan tug'ildi. Ya'ni yangi imkoniyat yaratildi bizga. Chunki 3 yil mobaynida suv 23 mingga yetkaza olmagan bo'lsak-da 13 mingtadan 15 mingtaga ko'p xonadon uy sonini ko'paytirishga erishdik. Bu faqat markazlashgan yoki lokal qozonxonalar bilan emas. Bu individual qozonlar ham shuning ichiga kirib ketyapti. Ya'ni 3 yil davomida biz qaytadan o'sha 17 yil davomida qancha investitsiya kiritildi mana shu sizning sohaga mana keyingi 3 yilda, chunki biz bilamiz endi 40 yillik samarasiz isitish tizimi, endi uni aytib o'tirish kerak emas. Bu chirib ketgan trubalar, bu issiqlik yo'lga uji xonadonga yetib bormasa suvlar sovib qoladi. Bu eski mana bu teslar, endi ular 50-yillardan qolib ketgan endi. Kachelinlar haqida gapiryapmiz, qozonxonalar. Agar biz 2000-yilgacha 712 ta qozonxona bo'lgan bo'lsa, bugungi kunga 489 tasi qoldi. Yaroqligisi ishga. Bular hammasini joy-joyga qo'yish, siltavin korxonalarini rivojlantirish maqsadida bizning prezident tomonidan qarorlar imzolandi, 45-42 sonli qarorlar 2-dekabr 2019-yil. Ushbu qarorga asosan bugungi kunda bizga barcha hududlarimizda markazlashgan qozonxonalarni ta'minlashlarni boshladik. Bundan tashqari investitsiya to'xtaladigan bo'lsak, ilk bor shu salkam 20 yil ichida ilk bor Jahon bank hamkorligida 220 million dollarga ega quvvatli yangi loyiha ishga tushdi. 2020-yil loyihani dastlabki bosqichi boshlandi. Bu Chirchiq shahridagi o'sha qozonxonalarni modernizatsiya rekonstruksiya qilish. Bunda tarmoqlarni o'zgartiramiz. Yangi energiya samarador qozonlarni o'rnatish bu bilan loyihalar bilan belgilangan. Bu loyiha bilan 5 shaharimiz hamroh bo'linadi. Bundan tashqari loyihalarimiz ko'p, istiqbolli rejalarimiz. Shu jumladan shu ko'rsatuv bosh etib o'tgan shu davlat xususiy sherikchiligi tamoyili asosida ham bir qator loyihalarimizni rejalashtirilgan. Xo'p, katta rahmat. Mana bir xabar keldi, shuni o'qib bering. Men endi 441 ta brigada tashkil etilibdi. Chunki bu yil endi yana bir bor aytamiz, pandemiya sharoiti hammamiz juda boshqacha va ishlashimiz kerak. Menimcha dam olishga, uxlashga ham vaqt bo'lmaydi. Mana bulturgiga qaraganda qancha 2 trillion deyilganmi? 2 milliard. 2 milliard 703 million o'sha kilovat soat elektr energiyasi ko'p ishlab chiqarilgan. Buni ham aytish kerak. Juda katta islohotlar olib borilyapti. Endi shu xalqimiz kutayotgan, bizni ko'rsatuvimizdan kutilayotgan mantiqiy xulosa gazni uzluksiz, suyuqlik gazi, metan gaz, elektr energiyasi, ko'mir, mana sizlarni tashkilotlar bu yil endi hammamiz sinovda, chunki hozir bugun savol qo'ymadik, chunki millionlab javob bo'lar edi, chunki bu o'zi aniq, hali xalq roziligiga bu borada erishishimiz juda qiyin, lekin kelgusida har haftada, juda bo'lmasa 2 haftada bir qilinayotgan ishlar bu sohada vujudga kelayotgan muammolarni bartaraf etishga bag'ishlangan ochiq muloqotlar uyushtiramiz. Xalq bizdan
şunu kute yaptı. Mana şu arkalı prezidentimizin farmanları ve Vazirlar Mahkemesi'nin kararlarını biz icrasını cemaatçilik nazaratı ostiga olamız. Eğer biz hamamız bir geçlesek hamcihat bo'lib biz o'ylaymiz ki bu pandemiya sinovidan shu yil qishda yaxshi chiqib ketamiz. Farmon aka. Labbay. Bir Qudus aka senator sifatida, oqsoqol sifatida yakunlab beraman. Bir narsa aytmoqchi edim-da. Marhamat. Hurmatli bugungi munozara ishtirokchilari, top show'imiz ishtirokchilari albatta qiziqarli bo'ldi. Xalq nimadir bizni suhbatimizdan oldi. Lekin shuni tan olishimiz kerakki, sizni biz maqtanib, u qildik, bu qildik degan narsalar, bular hammasi davlatimiz rahbarini sa'y harakati bilan, qattiq qo'lligi bilan bajarilgan ishlar. Hali bizlar siz bilan biz hali ko'p ish qilganmiz yo'q, endi qilishimiz kerak, nasib etsa. Mana shuning uchun ham oldimizda sinov turibdi-da. Endi biz nima uchun sal jiddiyroq savol berishga harakat qildikki, davlatimiz rahbari aytganidek, odamlarni rozi qilmasdan turib to'g'ri. Odamlarni rozi qilmasdan biz obro' ham ola olmaymiz va ko'nglimizdan taskin topmaydi. Buni harakat qilaylik. Chunki baribir butun jamoat ishi deb gazni ham birovga to'latdik pulini, elektrini ham, suvini ham. Bilasizmi, bu tashkilot 15 yil talon-tarojon bo'lib ketdi, 3-4 ta tashkilotda. Mana endi o'zlarining konsepsiyalari yaratildi. O'zlariga mustaqillik berilyapti ko'p narsa. Buyoq xususiylashtiryapti. Endi tashabbusni olishlaringiz kerak hammalar deb o'ylayman-da. O'zlaringizni ichingizda o'zingiz nazoratni kuchaytirib, xalqqa xudoy bo'lishlaringiz kerak deb o'ylayman. Endi hurmatli teletomoshabinlar, sizlarga aytadigan bitta gapim bor. Bugungi ochiq gaplar bu degani bizni uchta tizimimiz ishlamayapti degani emas. Juda ko'p ishlayapti va nihoyatda ko'rsatishlar baland va biz to'g'ri hisoblab ko'ringlar, chunki oqilona baho beraylik ularning faoliyatiga ham. Oldingi uzilishlar, oldingi kamchiliklar yo'q. Lekin biz shunchalik noshukr bo'lib ketyapmizki, o'g'irlikni ham o'zimiz qilyapmiz, birovni bo'yniga qo'yib, talon-tarojni ham o'zimiz qilyapmiz hammasini. Shuning uchun odamlarni o'zida ham, mahalla oqsoqollarida, fidoyilarda, deputatlarda faollarda ozgina vijdon bo'lib, ularni o'rtaga kirish kerak deb to'xtatish kerak. Mana qarang, menga hozir 5 ta Qudus aka aliga keldi. Paxtachidan men saylanganman o'sha yerdan-da. Ko'mirni rangini yuboryapti, mana ko'mir. Bittasi aytyapti, gazni aytyapti, 22,5 ming so'm yozilgan, 26 ming so'm sotyapti. Minglab buni hammasini o'qisam-da, lekin bilasiz, mana shularni kelishiga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Bizning safimizdagi halol pokiza odamlar bo'lsa, biz bilasizmi, bu soha o'z-o'zidan rivojlanadi. Shuning uchun ham xususiy qilyapmiz. Men paytdan foydalanib qishki mavsum oldidan Qudus aka yana bir tavsiya qilaman. Bir oylardan keyin bunday ko'rsatuvni qilishimiz kerak. Toki odamlarga yashashni o'rgatishimiz kerak. Hozir mana favqulodda vaziyatlar vazirligini bosh vakilidan tashqarisi bir aniq odamlarga nima metodik uslubiy narsa yordam bermadi-da. Shunday qilaylikki odamlar ko'rsatuvimizdan nimadir olsin. Gap bir-birimizni yomonlashda emas. Odamlarni bugun yaxshi yashashga o'rgataylik hammamiz. Yordam beraylik bir-birimizga. Bir-birimizni qo'llasin. Ana o'shanda men o'ylayman, o'sha sinovlardan yaxshi o'tamiz. Bugungi ko'rsatuv uchun Qudus aka, ijodiy jamoaga sizga minnatdorlik bildiraman. Katta rahmat. Katta rahmat. El xizmatidamiz, bu jamoatchilik fikri, bu yerda jamoatchilik fikri yangrab turish kerak. Bundan ko'zlangan maqsad bir fuqarolik jamiyatini tezroq shakllantirib, shu o'zimizni o'zimiz idora qilaylik-da, shu o'g'irliklarni yo'q qilaylik. Nima deydi, shu xalqni rozi qilishga erishish. Demak, tez kunlarda biz bu mavzuga qaytamiz. Mana shu kelib, nima deydi, yurak yutib, tomoshabinlarni oldiga chiqib, bir nima deydi, ma'lumot bergan siz ekspertlarga katta rahmat. Muloqotlarimiz uzluksiz davom ettiradi, davom etadi. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.